Hi, my lovely friends on the internet. I hope you all are doing fantastic. Xo'p, mana bugun o'sha siz taklif qilgan, siz so'ragan va kutgan IELTS testiga oid video darslik tayyorladim. Umid qilamanki, bu sizlarga ma'qul keladi. O'z fikr mulohazangizni kommentda albatta yozib qoldiring, chunki bunaqa turdagi videoni chiqarish, ya'ni davom ettirish yoki davom ettirmasligim bu sizlarga, ya'ni sizlarning kommentingizga bog'liq. Sizlarga yoqsa davom ettiraman, agar yoqmasa osonroq boshqacha turdagi videolar chiqaraman. Xo'p, albatta bu videoni ko'rish uchun siz IELTS o'rganuvchisi bo'lishingiz shart emas. Siz ingliz tiliga qiziqasizmi, ingliz tilini o'rganyapsizmi? Bu videoni ko'rib, o'sha ajoyib foydali so'z va iboralar va grammatik qoidalarni o'rganishingiz mumkin. Agar kanalimni kuzatib borayotgan bo'lsangiz, hikoyalar chiqarayotganman. Bu ham xuddi shunga o'xshagan shu turdagi video, faqat darajasi murakkabroq. Lekin harakat qilsangiz, tushunsangiz bo'ladi. Xo'p, demak, bu videomiz IELTS reading testidan bitta qismini, bir qismini tarjima qilamiz. Xo'p, qani bo'lmasam boshladik. Grocery stores. Grocery store oziq-ovqat do'koni. Grocery stores oziq-ovqat do'konlari. Bitta gap o'qiyman va birdan tarjima qilib ketaman. At the beginning of the 20th century, grocery stores in the United States were full service. At the beginning of the 20th century, 20 asrning boshida, at the beginning boshida, of the 20th century 20 asrning, grocery stores in the United States were full service. Qo'shma Shtatlardagi oziq-ovqat do'konlari to'liq xizmat edi, ya'ni to'liq xizmat ko'rsatish edi. A customer would ask a clerk behind the counter for specific items, and the clerk would package the items, which were limited to dry goods. A customer would ask a clerk behind the counter. Mijoz kassa orqasidagi kassirdan so'rar edi for specific items, ma'lum bir narsalarni. Item o'sha narsa degani yoki o'sha mahsulotga ham, mahsulot o'rnida ham ishlatsangiz bo'ladi item. Item thingga o'xshagan, ma'nosi o'xshash thing bilan. And the clerk would package the items. And the clerk would package the items. Kassir narsalarni, mahsulotlarni package qilib berardi, ya'ni o'rab berardi. Package o'ramoq. Which were limited to dry goods. Qaysiki, ya'ni o'sha o'rab beradigan mahsulotlarni aytyapti. O'rab berar edi mahsulotlarni, qaysiki, which were limited to dry goods. Quruq mahsulotlarga cheklangan. Ya'ni faqatgina quruq mahsulotlarni o'rab berar edi. O'sha o'rab beradigan mahsulotlari quruq mahsulotlarga cheklangan edi. Ho'l mahsulotlar o'rab bermas edi. If they want to save some time, if they want to save some time, they have to ask a delivery boy or by themselves to send the note of what they want to buy to the grocery store first and then go to pay for the goods later. Oh, juda ham uzun gap. Xo'p. If they want to save some time, agar ular xohlasa save some time, vaqt tejashini, ya'ni o'zini vaqtini tejashini, save time degani vaqt tejamoq, vaqt, save time so'zimizni tarjima qilsa vaqt saqlamoq bo'ladi, lekin save time o'sha vaqt tejamoq, o'z vaqtingizni tejashingiz mumkin, save time. Xo'p. Ular, agar ular vaqtini tejashni xohlasa, they have to ask a delivery boy. Ular yetkazib beruvchi boladan so'rashlari kerak edi. They have to ask a delivery boy or yoki by themselves o'zlari to send the note of what they want to buy to the grocery store first. Xo'p, yoki o'zlari, by themselves o'zlari jo'natishlar, to send the note of what they want to buy. Ular what they want to buy, sotib olishni xohlagan narsalarini noteini, note o'sha eslatma, eslatmasini send to the grocery store. Xo'p. Oziq-ovqat etajiga, ya'ni qavatiga jo'natishlari kerak edi. Ya'ni o'sha katta, juda ham katta shopping mall bo'lsa, yoki supermarket yoki gipermarket bo'lsa, misol uchun, etajida qaysidir siz birinchi etajida, aytaylik, nimadirlar sotib olyapsiz. Oziq-ovqat olmoqchi bo'lsangiz, siz sotib olmoqchi bo'lganlaringizni note qilib, o'sha tepa etajga grocery store, ya'ni oziq-ovqatlar etajiga jo'natishingizga to'g'ri kelardi. Avval, birinchi. And then va keyin go to pay for the goods later. Go to pay for the goods later. Xo'p, mahsulotlarga to'lash uchun keyin borish kerak edi. Xo'p. Agar ular vaqtlarini tejashni xohlashsa, ular yetkazib beruvchi boladan so'rashlari yoki o'zlari sotib olmoqchi bo'lgan narsalarini noteini, ya'ni eslatmasini o'sha qog'ozchaga yozib yozilganini grocery store, oziq ovqat store, oziq ovqat etajiga avval jo'natishlari kerak va to'lash uchun, ya'ni mahsulotlarga to'lash uchun keyin borishlari kerak edi. These grocery stores usually carried only one brand of each good. Hop, bu oziq ovqat do'konlari odatda carried only one brand of each good. Hop, carry degani tashimoq degani, lekin carry boshqa yana bir ma'nosi. Carry endi bu yerda sotar edi deyapti. Ular faqat mana shu bir xil turdagi, ya'ni bitta mahsulotni faqat bir xil brendini sotar edi demoqchi bu yerda, shunaqa ma'noda kelyapti. Lekin carry sotmoq emas ma'nosi. Ular sotadigan mahsuloti faqat bir xil brend edi. Bir xil brendni olib yurardi, sotib yurardi. Misol uchun, ozgina qo'polroq qilib tarjima qilganda. Xo'p, bu yerda endi carry o'sha sotib olmoq ma'nosida kelyapti, lekin sotib olmoq emas ma'nosi asli. Faqat gapni umumiy ma'nosini chiqarganda o'sha sotib olmoq deganman. Sotmoq bo'lib kelyapti. These grocery stores usually carried only one brand of each good. Demak, bu oziq-ovqat do'konlari faqatgina one brand of each good, har bitta mahsulotni bitta brendini, ya'ni o'sha mahsulotni faqat bitta kompaniyadan chiqadiganini olib yurar edi yoki sotar edi. There were early chain stores yoki there were early chain stores such as the A&P stores, but these were all entirely full service and very time consuming. Avvalroq, early, avvalroq, oldinroq bor edi chain stores. Chain store degani, xo'p, chain store bu ham do'kon, lekin boshqa do'konlardan farqi, bitta katta kompaniya bo'lsa, o'sha kompaniyani branchlari, ya'ni filiallari bo'ladi. Filiallarini chain store deydi. Birorta misol uchun aytaylik, Apple bo'lsa, Apple kompaniyasimi? Apple kompaniyasini har joyda filiallari bo'lishi mumkin. Shuni endi shunga o'xshagan bo'ladi, lekin bu nima deydi? Chain store demaydi ularni. Deyishi mumkin, chain store deyishi ham mumkin. Xullas, branch yoki filialni chain store deydi. Such as the A&P stores. A&P do'konlari. A&P o'sha qaysidir kompaniya, A&P Amerikadagi qaysidir kompaniyani nomi. But these were all entirely full service. Lekin bular hammasi, entirely degani butunlay degani. Hammasi entirely butunlay, they were all entirely full service. To'liq xizmat edi. Full service, to'liq xizmat edi. And very time consuming. Time consuming degani vaqt oladigan. Vaqt oladigan va judayam vaqt oladigan edi. In 1885, a Virginia boy named Clarence Saunders began working part-time as a clerk in a grocery store when he was 14 years old and quit school when the shopkeeper offered him full-time work with room and board. Xo'p, 85-yilda, 1885-yilda a Virginia boy, Virginia lik bola, a Virginia boy named Clarence Saunders. Clarence Saunders nomli Virginiyalik bola boshladi working part-time. Part-time degani yarim stavka ish, part-time. Odatda o'sha studentlar o'qishidan bo'sh vaqtda shunaqada ishlaydi part-time. Xo'p, part-time o'sha yarim stavka ish ishlashni, yarim stavka ishni boshladi. Qanaqa, kim bo'lib? As a clerk. Ya'ni kassir bo'lib in a grocery store. Oziq-ovqat do'konida when he was 14 years old. Qachonki u 14 yoshligida, 14 yosh edi yoki 14 yoshligida. Demak, 85-yilda Virginiyalik Clarence Saunders nomli ismli bola 14 yoshida oziq-ovqat do'konida kassir sifatida, kassir bo'lib yarim stavka ish boshladi. Yarim stavka ish boshladi. And quit school when the shopkeeper offered him full-time work with room and board. Va quit, quit degani give up, ya'ni biror narsani tashlamoq. Misol uchun, give up smoking desangiz, o'sha chekishni tashlamoq bo'lsa, quit smoking, bu ham chekishni tashlamoq. Faqatgina quit give upga nisbatan ozgina, nima deydi, formal desa bo'ladi. Writingda ishlatsangiz bo'ladi. Give upni speakingda ishlatsangiz, quitni writingda ishlatsangiz bo'ladi. Xo'p, quit school, o'qishni tashladi, o'qishni to'xtatdi. When the shopkeeper offered him, qachonki unga do'kondor, ya'ni do'kon egasi to'liq ish, full time work with room and board, xona va board. Board degani, xo'p, bu juda ham o'zbek tiliga tarjima qilib, o'zbekcha to'liq aniq tarjimasi yo'q, to'g'ridan to'g'ri tarjimasi yo'q o'zbekchada manimcha buni. Board birga ishlaydigan odamlar. Misol uchun, mana bu bolani aytaylik, o'sha mana shu Sondersni, Clarence Sondersni o'sha boardga kengash desa bo'ladi. Boardni kengash deb tarjima qilsa bo'ladi o'zbek tiliga, lekin biznesda g'alati bo'ladi kengash desa manimcha. Xullas, kengash deylik hozircha. Xo'p, do'kondor unga to'liq stavka, do'kondor unga xona va o'sha kengash bilan, ya'ni birga ishlaydigan odamlar, board shunaqa bo'lyapti manimcha hozir bu yerda ham, o'sha kengash va xona bilan to'liq stavka ish taklif qilganda u o'qishni tashladi. Board. Boardni o'zbek tiliga hop bu yerda tarjima qilsa g'alati bo'lyapti. Xullas, o'sha birga ishlaydigan team, gruppa, bitta gruppa taklif qildi, o'shalar bilan birgalikda ishlaydi. O'sha boardni shu bola boshqarishi mumkin, manage qilishi mumkin. Xo'p, davom etamiz. Later he worked in an Alabama coke plant and in a Tennessee. Okay. Later he worked in an Alabama coke plant and in a Tennessee sawmill before he returned to the grocery business. Xo'p, keyinchalik u Alabama coke plant, zavodda coke, bu coke yoqilg'ini bir turi, coke ham yoqilg'ini bir turi. Xullas, o'sha yoqilg'i, coke, shunaqa yoqilg'i zavodida ishladi. Alabama zavod, Alabama yoqilg'i zavodida ishladi. And in a Tennessee, va Tennessee sawmill. Sawmill degani yog'och tiladigan, o'sha yog'ochlarga har xil shape berib, yog'och tiladigan, nima derda, yog'och tiladigan zavod desa bo'ladi manimcha. Yog'och tiladigan zavod. Shunaqa yog'och tiladigan zavod. O'zbekchada bilmadim aniq tarjimasini. Yog'och tiladigan joy, shunaqa joy. Zavod deydimi, fabrika deydimi, shunaqa joy. Sawmill deydi shuni. In a Tennessee sawmill, Tennessee sawmill. O'sha Tennessee sawmillda va Alabama yoqilg'i zavodida ishladi. Qachon? Before he returned to the grocery business. U grocery, ya'ni o'sha oziq-ovqat biznesiga qaytishidan oldin deyapti endi. Qaytishidan oldin u Alabama yoqilg'i zavodi va Tennessee yog'och tilish zavodida ishladi. By 1900, 1900-yilga kelib, when he was 19 years old, when he was 19 years old, he was earning $30 a month as a salesman for a wholesale grocer. Xo'p, 1900-yilga kelib, when he was 19 years old, u 19 yoshida oyiga 30 dollar, he was earning $30 a month. 30 dollar ishlayotgan edi. Ya'ni kim bo'lib? As a salesman, salesman sotuvchi, as a salesman for a wholesale grocer. O'sha oziq-ovqat, ulgurji oziq-ovqatiga, ulgurji, wholesale degani ulgurji, ya'ni ko'pgina qilib, крупный qilib sotish wholesale. Wholesale grocer, ulgurji oziq-ovqatlari uchun sotuvchi bo'lib oyiga 30 dollar ishlayotgan edi. Qachon ishlayotgandi? When he was 19 years old. Qachonki u 19 yoshligida. During his years working in the grocery stores, during his years working in the grocery stores, u oziq-ovqat do'konlarida ishlagan yillari davomida, during his years working in the grocery stores, he found that it was very inconvenient. And inefficient for people to buy things because more than a century ago, long before there were computers, shopping was done quite differently than it is today. Okay, judayam uzun gap ekan. Xo'p, demak, u oziq-ovqat do'konlarida ishlagan vaqtlarida he found that, u angladiki, he found that, u topdi, o'zi find topmoq, he found that, u angladiki, anglab yetdiki yoki bildi, u bildiki, it was very inconvenient. U judayam murakkab deyman. U judayam noqulay edi, inconvenient, noqulay edi, and inefficient. Inefficient, samarasiz. Samara so'zi to'g'ri keladi menimcha, efficiency. Samara. O'sha samarasiz, noqulay va samarasiz edi. For people, odamlar uchun, to buy things, narsalarni sotib olish. Demak, u angladiki, u bildiki, odamlar uchun narsalarni sotib olish judayam noqulay va samarasiz edi. Because, chunki, more than a century ago, chunki bir asrdan ko'proq oldin, bir asrdan, more than, bir asrdan ko'proq oldin, g'alati chiqar ekan o'zbek tilida. Xullas, bir asrdan ko'proq oldin, manimcha tushundingiz. Long before there were computers, long before, ancha, biror narsadan ancha oldin, long before degani. Long before there were computers, demak, kompyuterlar bor bo'lgan vaqtdan ancha oldin, shopping was done quite differently. Shopping, o'sha sotib olish, bozor qilish, was done quite differently. Passive voice bo'lib kelyapti. Xullas, o'sha sotib olish, ya'ni bozor qilish anchagina boshqacha qilingan edi. Done quite differently. Quite anchagina. Anchagina boshqacha qilingan edi. Than it is today. Hozirgidan, hozirgi qilinayotganidan. Than bilan solishtiryapti. Entering a store, the customer would approach the counter. Do'konga kirishda, entering a store, do'konga kirishda yoki do'konga kirib, the customer would approach the counter. Mijoz the counter, kassaga yaqinlashar edi. Approach, kassaga borar edi. Approach yaqinlashmoq degani. Approach the counter, kassaga borar edi. Or wait for a clerk to become available. Yoki kassirni bo'shashini, become available. Ya'ni become available o'sha biror nima uchun vaqti bo'lish. Misol uchun, aytishingiz mumkin: I'm not available. I'm not available. Men hozir bo'sh emasman, meni vaqtim yo'q yoki o'sha men I'm not available, o'sha men bandman degan bilan bir xil bo'ladi. I'm busy. I'm not available, I'm busy. Yani hozir nima bilandir mashg'ulsiz. Demak, wait for a clerk, o'sha kassirni bo'shashini kutish kerak edi. And place an order. Va buyurtma berish kerak edi. Place an order. Mana shu birga keladi. Place an order, buyurtma bermoq. Either verbally, yoki yo og'zaki, verbally, ya'ni aytib, o'sha kassirga aytib, or yoki, as was often the case for boys running errands. O, juda ham murakkab joy bu. Endi o'zbek tiliga qanaqa bo'ladi? Xo'p. As was often the case for boys running errands. O'zbek tiliga qandoq tarjima qilib bersam bo'ladi chiroylab sizlarga? As was often the case for boys running errands. Xo'p. As was often the case degani as usual degani, odatdagidek. O'sha odatda ko'pincha biror nima bir xil bo'ladi. O'sha narsa as was often the case yoki as is often the case, as usual. As was often the case for boys running errands. Run errands o'sha kimnidir ishini qilib berish, ya'ni xuddi yugurdaklik qilishga o'xshagan, yugurdak desa qo'pol chiqadi, shunaqa yugurdaklik qilishga o'xshagan narsa. Ya'ni misol uchun siz bolacha biror kimga pul berasizda, sizga u biror nima qilib beradi, biror joyga narsa tashlab kelishi mumkin yoki o'sha mana hozirgi holatda oladigan bo'lsak, odamlar shunaqa bolachalar bo'lgan, shop qilib beradigan, shopping qilib beradigan, ularga pul berasiz, ular borib anaqa aylanib aylanib kerakli narsalarni topib kelib beradi. Shunga o'xshagan, shunaqa holatda shu run errands deydi. As was often the case for boys running errands. Demak, as usual, odatdagidek, o'sha. Mana boylar, boys, bolalar shunaqa yugurdaklik qilib odatdagidek yugurdaklik qilib beradigandek, in the form of a note or list, in the form of a note or list. Xo'p, o'sha yozib berishni nazarda tutyapti bu yerda. List, o'sha list, biror nimani ro'yxati, note, eslatma yoki ro'yxat, eslatma yoki ro'yxat. Form degani o'sha shakl, shaklida, ro'yxat yoki eslatma yoki ro'yxat shaklida. Xo'p, endi chiroyli o'zbek tilida tarjima qilaylik. And place an order either verbally or, as was often the case for boys running errands, in the form of a note or list. Demak, mijoz yoki o'sha kassirga og'zaki, either verbally, og'zaki, verbally, og'zaki degani og'zaki buyurtma berish kerak edi yoki o'sha og'zaki buyurtma berish kerak edi yoki odatda bolachalar yugurdaklik qilib berardi, in the form of a note or list, ya'ni o'sha ro'yxat yoki note, ya'ni eslatma shaklida. Xo'p, mana aytdim, o'zbek tilim unchalik zo'r emas. Keyin to'g'ridan to'g'ri tarjima qilish ham, u qilib ham bo'lmaydi. Tilni to'g'ridan to'g'ri tarjima qilish juda ham qiyin. Chunki ma'no nima deydi? Chiroyli chiqmaydi. Xo'p, davom etamiz. While the customer waited, while the customer waited, mijoz kutayotgan vaqtda, the clerk would move behind the counter and throughout the store. Kassir move behind the counter. Kassa orqasida, xullas, u yoqdan bu yoqqa yurardi. Move behind. Move o'zi qimirlamoq degani, harakatlanmoq. Xullas, o'sha kassir kassa orqasida harakatlanardi. And throughout the store. Oy, va do'kon bo'ylab. Demak, kassa orqasida va do'kon bo'ylab kassir harakatlanardi. Select the items on the list. Ro'yxatdagi mahsulotlarni tanlar edi. Some form shelves so high that long-handled grasping device had to be used. Ba'zi bir anaqalar, mahsulotlar qo'yiladigan, nima derdi? Terib qo'yiladigan joy, shelf, o'zbek tilida nima bo'ladi? Shelf, shelves. Mahsulotlar do'konda terib qo'yiladi-yu, xuddi shu narsani shelf deydi-da. Shelves ko'pligi bo'ladi. Tok, voy, esimga kelmayapti. Xullas, tushundingiz, o'sha mahsulotlar terib qo'yiladigan joy. Shelf bo'ladi, ko'pligi shelves. Some form shelves, o'sha shu ba'zi birlari, so high, juda ham baland, that, baland ediki, long handled grasping device. Long handled grasping device, long handled grasping device, uzun ushlagichli. Grasp degani biror nimani changallab shundoq ushlash, grasp bo'ladi. Grasp. Demak, long handled grasping device, bu o'sha biror nimani ushlaydigan moslama. Uzun dastali, uzun qo'lli yoki uzun dastali o'sha ushlagich, ushlaydigan moslama, had to be used. Moslamadan foydalanilishi kerak edi. And bring them back to the counter. Va ularni kassaga, bring them back. Ularni kassaga qaytarib olib kelish kerak edi. To be tallied and bagged or boxed. Nima uchun? Hisoblash, bagged, o'sha bag bo'lsa, sumka bo'lsa, sumka, o'sha bag bu verb ma'nosida, o'sha narsaga solmoq, sumkaga solmoq. Bagged or boxed yoki korobkalamoq. Hisoblash, sumkaga solish yoki korobkalash uchun kassaga qaytarib olib kelish kerak edi. Ozgina ko'tarib olaman. Xo'p. The process might be expedited by the customer calling or sending in the order beforehand. In the order, sending in the order beforehand, or by the order being handled by a delivery boy on a bike. But otherwise, it did not vary greatly. Xo'p. The process might not might be expedited by the customer calling. Xo'p, process, jarayon, expedite degani tezlashtirmoq, jadallashtirmoq, tezlashtirmoq degani, mijozni chaqirish, jarayon mijozni chaqirish orqali tezlashtirilishi mumkin edi. Yokiki Sending in the order beforehand yoki o'sha nima, buyurtmani oldindan jo'natib qo'yish orqali yoki by the order being handled by a delivery boy on a bike yoki o'sha anaqadagi mototsiklda yoki mototsikldagi yetkazib beruvchi, yetkazuvchi bola orqali narsani, voy, bola orqali buyurtmani, xullas, o'sha buyurtmani yetkazib beruvchi, mototsiklda yetkazib beruvchi o'zi hal qilar edi. Ho'p, bu yerda "handle" so'zi o'zbek tiliga aniq chiroyli tarjimasi bilmadim. "Handle" degani, misol uchun, aytishingiz mumkin: "I can handle this problem" yoki "I can handle this", men buni o'zim hal qilaman, men o'zim hal qilaman, man o'zim buni, bu yerda o'sha javobgarligini men o'zimga olaman degan ma'noda keladi. O'sha eplamoq yoki javobgarligini olmoq ma'nolariga to'g'ri keladi. Agar o'zbek tilida siz chiroyli ma'nosini bilsangiz, komment yozib qoldirsangiz, xursand bo'lardim. Ho'p, demak, jarayon tezlashtirilishi mumkin edi orqali, nimani orqali? Mijozni chaqirish yoki buyurtmani oldindan jo'natish yoki mototsikldagi, o'sha mototsiklni yetkazib beruvchi bola o'zi javobgarligini olish, ya'ni buyurtmani javobgarligini olish orqali, demak, o'sha jarayon tezlatilishi mumkin edi. But otherwise it did not vary greatly. Lekin aks holda, otherwise aks holda degani, otherwise yoki boshqa holatlarda, it did not vary greatly. U greatly ko'p, judayam ko'p ma'nosi, ko'p. Great degani o'zi buyuk degani, greatly bo'lganda o'sha fe'ldan aniqlab keladi ravish bo'lib yoki adverb, ko'p, judayam katta farq qilmagan. Saunders, a flamboyant and innovative man, noticed that this method resulted in wasted time and expense. So he came up with an unheard of solution that would revolutionize the entire grocery industry. Okay. Mana, zo'r so'zchalar bor ekan bu yerda. Saunders, demak, o'sha bola, mana bu odam o'lib ketgan. Xo'p, qani, ha. A flamboyant and innovative man. A flamboyant degani, flamboyant bu ko'zi yonib turgan, g'ayratga to'lib turgan, o'ziga ishonchi juda ham kuchli bo'ladi-yu, bo'ladi, shunaqani flamboyant deydi, shunaqa yoshlarni flamboyant, ha, ko'zi yonib turgan deymiz o'zbek tilida. Flamboyant. An innovative man. Va o'sha ko'zi yonib turgan va innovative qanaqa bo'ladi? Innovation degani o'zi innovatsiya. O'zbek tilida nima bo'ladi? Innovation. Biror nimani yaratish. Innovatsiya, innovation bilasiz, innovatsiyani bilsangiz kerak. Xuddi shuni anaqasi, adjektivi, sifati. Xullas, shunaqa yaratuvchan deymizmi, ko'zi yonib turgan va yaratuvchanlik haligi qobiliyatiga ega, shunaqa qobiliyati juda ham kuchli odam noticed. Notice degani o'sha sezmoq. Sezdi that this method resulted in wasted time and expense. Bu metod, method bu uslub, usul, result in olib kelmoq, sabab bo'lmoq. Demak, keraksiz vaqtni bekorga sarflash va ortiqcha, nima deydi, expense degani xarajat. Xullas, vaqtni bekorga sarflash va xarajatga sabab, xarajatga olib keladi. Demak, olib kelishini noticed that this method result in wasted time and expense. Demak, u bu metod vaqtni bekorga sarflangan vaqt va xarajatga olib kelishini sezdi. So, shuning uchun he came up with an unheard of solution. Unheard of zo'r so'z. Unheard of. Unheard of degani hech kim eshitmagan. Nima, ko'z ko'rib quloq eshitmagan. Ko'z ko'rib quloq eshitmagan deymiz o'zbek tilida, xuddi shunga o'xshagan narsa. Unheard of. Eshitilmagan, hali hech kim eshitmagan. So he came up with, come up with degani biror nima o'ylab topmoq. So shuning uchun o'ylab topdi solution. U quloq eshitib, ko'z ko'rib quloq eshitmagan solution, yechim o'ylab topdi. That would revolutionize the entire grocery industry. Revolutionize, bu juda ham zo'r so'z. Buni essayda ishlatsangiz bo'ladi, writing yozganda. Revolutionize degani, revolution revolyutsiya, revolyutsiya, inqilob, inqilob degani o'zbek tilida. That would revolutionize the entire grocery industry. Demak, oziq ovqat industriya, industry degani butun industry sanoat bo'ladimi endi? Industry o'zbek tilida sanoat. Demak, mana shu oziq ovqat sanoatini, butun oziq ovqat sanoatini, entire butun, hamma, полный, butun oziq ovqat industriyasini, o'sha industriyasini revolutionize, inqilobga uchratdi, ya'ni judayam katta burilish, katta o'zgartirish bo'ldi. Revolutionize, nima deydi, judayam improvement ko'p bo'ldi. Revolutionize qildi, revolyutsiya, mana shunda revolyutsiya qildi. Grocery industryda, mana shu oziq ovqat sanoatida revolyutsiya qildi, katta yangilik qildi. He developed a way for shoppers to serve themselves. U develop degani o'zi, develop rivojlanmoq degani. Endi aytishimiz mumkin, u shakllantirdi, yo'lga qo'ydi. Developed, yo'lga qo'ydi. A way, yo'l, u bitta metodni yo'lga qo'ydi. For shoppers, anaqalar, sotib oluvchilar uchun. To serve themselves, demak, sotib oluvchilar o'zlariga o'zlari xizmat qilishlari uchun metod o'ylab topdi, metodika o'ylab topdi. Xo'p, mana do'stlar, bu judayam uzun video darslik bo'ldi. Agar siz shu yergacha kuzatib kelgan bo'lsangiz, judayam xursandman. Albatta, o'z fikringizni kommentda yozib qoldiring. Siz darajangizga bu qanaqa bo'lyapti? Tarjima qilishim, so'zlarga xo'p yaxshiroq e'tibor beraymi yoki judayam soddalashtirib yuboryapmanmi? Hammasini, mana shular borasida albatta o'z fikr mulohazangizni kommentda yozib qoldiring. E'tiboringiz uchun rahmat. Hi, my lovely friends on the internet. I hope you all are doing fantastic. Xo'p, mana bugun o'sha siz taklif qilgan, siz so'ragan va kutgan IELTS testiga oid video darslik tayyorladim. Umid qilamanki, bu sizlarga ma'qul keladi. O'z fikr mulohazangizni kommentda albatta yozib qoldiring, chunki bunaqa turdagi videoni chiqarish, ya'ni davom ettirish yoki davom ettirmasligim bu sizlarga, ya'ni sizlarni kommentingizga bog'liq. Sizlarga yoqsa, davom ettiraman, agar yoqmasa, osonroq boshqacha turdagi videolar chiqaraman. Xo'p, albatta, bu videoni ko'rish uchun siz IELTS o'rganuvchisi bo'lishingiz shart emas. Siz ingliz tiliga qiziqasizmi, ingliz tilini o'rganyapsizmi? Bu videoni ko'rib, o'sha ajoyib foydali so'z va iboralar va grammatik qoidalarni o'rganishingiz mumkin. Agar kanalimni kuzatib borayotgan bo'lsangiz, hikoyalar chiqarayotganman. Bu ham xuddi shunga o'xshagan shu turdagi video, faqat darajasi murakkabroq. Lekin harakat qilsangiz, tushunsangiz bo'ladi. Xo'p, demak, bu videomiz IELTS reading testidan bir qismini tarjima qilamiz. Xo'p, qani bo'lmasam boshladik. Grocery stores. Grocery store oziq-ovqat do'koni. Grocery stores oziq-ovqat do'konlari. Bitta gap o'qiyman va birdan tarjima qilib ketaman. At the beginning of the 20th century, grocery stores in the United States were full service. At the beginning of the 20th century, 20 asrning boshida, at the beginning boshida, of the 20th century 20 asrning, grocery stores in the United States were full service. Qo'shma Shtatlardagi oziq-ovqat do'konlari to'liq xizmat edi, ya'ni to'liq xizmat ko'rsatish edi. A customer would ask a clerk behind the counter for specific items, and the clerk would package the items, which were limited to dry goods. A customer would ask a clerk behind the counter. Mijoz kassa orqasidagi kassirdan so'rar edi. For specific items. Ma'lum bir narsalarni. Item o'sha narsa degani yoki o'sha mahsulotga ham, mahsulot o'rnida ham ishlatsangiz bo'ladi item. Item thingga o'xshagan, ma'nosi o'xshash thing bilan. And the clerk would package the items. And the clerk would package the items. Kassir narsalarni, mahsulotlarni package qilib berardi, ya'ni o'rab berardi. Package o'ramoq. Which were limited to dry goods. Qaysiki, ya'ni o'sha o'rab beradigan mahsulotlarni aytyapti. O'rab berar edi mahsulotlarni, qaysiki, which were limited to dry goods. Quruq mahsulotlarga cheklangan. Ya'ni faqatgina quruq mahsulotlarni o'rab berar edi. O'sha o'rab beradigan mahsulotlari quruq mahsulotlarga cheklangan edi. Ho'l mahsulotlar o'rab bermas edi. If they want to save some time, If they want to save some time, they have to ask a delivery boy or by themselves to send the note of what they want to buy to the grocery store first and then go to pay for the goods later. Oh, judayam uzun gap. Xo'p. If they want to save some time, agar ular xohlasa, save some time, vaqt tejashini, ya'ni o'zini vaqtini tejashini, save time degani vaqt tejamoq, vaqt, save time so'zimizni tarjima qilsa, vaqt saqlamoq bo'ladi, lekin save time o'sha vaqt tejamoq, o'z vaqtingizni tejashingiz mumkin, save time. Xo'p, agar ular vaqtini tejashni xohlasa, they have to ask a delivery boy. Ular yetkazib beruvchi boladan so'rashlari kerak edi. They have to ask a delivery boy or, yoki, by themselves, o'zlari, to send the note of what they want to buy to the grocery store first. Xo'p, yoki o'zlari, by themselves, o'zlari jo'natishlar, to send the note of what they want to buy. Ular what they want to buy, sotib olishni xohlagan narsalarini noteini, note o'sha eslatma, eslatmasini, send to the grocery store. Xo'p, oziq ovqat etajiga, ya'ni qavatiga jo'natishlari kerak edi. Ya'ni o'sha katta, juda ham katta shopping mall bo'lsa yoki supermarket yoki gipermarket bo'lsa, misol uchun, etajida qaysidir, siz birinchi etajida, aytaylik, nimadirlar sotib olyapsiz, oziq ovqat olmoqchi bo'lsangiz, siz sotib olmoqchi bo'lganlaringizni note qilib, o'sha tepa etajga, grocery store, ya'ni oziq ovqatlar etajiga jo'natishingizga to'g'ri kelardi avval, birinchi. And then, va keyin, go to pay for the goods later. Go to pay for the goods later. Xo'p, mahsulotlarga to'lash uchun keyin borish kerak edi. Xo'p. If agar ular vaqtlarini tejashni xohlashsa, ular yetkazib beruvchi boladan so'rashlari yoki o'zlari sotib olmoqchi bo'lgan narsalarini noteini, ya'ni eslatmasini, o'sha qog'ozchaga yozilganini grocery store, oziq ovqat store, oziq ovqat etajiga avval jo'natishlari kerak va to'lash uchun, ya'ni mahsulotlarga to'lash uchun keyin borishlari kerak edi. These grocery stores usually carried only one brand of each good. Xo'p, bu oziq ovqat do'konlari odatda carried only one brand of each good. Xo'p, carry degani tashimoq degani, lekin carry boshqa yana bir ma'nosi, carry endi bu yerda sotar edi deyapti. Ular faqat mana shu bir xil turdagi, ya'ni bitta mahsulotni faqat bir xil brendini sotar edi demoqchi bu yerda, shunaqa ma'noda kelyapti. Lekin carry sotmoq emas ma'nosi. Ular sotadigan mahsuloti faqat bir xil brend edi. Bir xil brendni olib yurardi, sotib yurardi. Misol uchun, ozgina qo'polroq qilib tarjima qilganda. Xo'p, bu yerda endi carry o'sha sotib olmoq ma'nosida kelyapti, lekin sotib olmoq emas ma'nosi asli. Faqat gapni umumiy ma'nosini chiqarganda o'sha sotib olmoq deganman. Sotmoq bo'lib kelyapti. These grocery stores usually carried only one brand of each good. Demak, bu oziq-ovqat do'konlari faqatgina one brand of each good, har bitta mahsulotni bitta brendini, ya'ni bitta kompaniya o'sha mahsulotni faqat bitta kompaniyadan chiqadiganini olib yurar edi yoki sotar edi. There were early chain stores yoki there were early chain stores such as the A&P stores, but these were all entirely full service and very time consuming. Oldinroq, avvalroq, early, avvalroq, oldinroq bor edi chain stores. Chain store degani, xo'p, chain store bu ham do'kon, lekin boshqa do'konlardan farqi, bitta katta kompaniya bo'lsa, o'sha kompaniyani branchlari, ya'ni filiallari bo'ladi. Filiallarini chain store deydi. Birorta misol uchun aytaylik, Apple bo'lsa, Apple kompaniyasimi? Apple kompaniyasini har joyda filiallari bo'lishi mumkin. Shuni endi shunga o'xshagan bo'ladi, lekin bu nima deydi? Chain store demaydi ularni. Deyishi mumkin, chain store deyishi ham mumkin. Xullas, branch yoki filialni chain store deydi. Such as the A&P stores. A&P do'konlari. A&P o'sha qaysidir kompaniya, A&P Amerikadagi qaysidir kompaniyani nomi. But these were all entirely full service. Lekin ular hammasi, entirely degani butunlay degani, hammasi, entirely butunlay, they were all entirely full service, to'liq xizmat edi, full service to'liq xizmat edi, and very time consuming. Time consuming degani vaqt oladigan, vaqt oladigan va judayam vaqt oladigan edi. In 1885, a Virginia boy named Clarence Saunders began working part-time as a clerk in a grocery store when he was 14 years old and quit school when the shopkeeper offered him full-time work with room and board. Xo'p, 85-yilda, 1885-yilda a Virginia boy, Virginia lik bola, a Virginia boy named Clarence Saunders. Clarence Saunders nomli virginiyalik bola boshladi working part time. Part time degani yarim stavka ish, part time. Odatda o'sha studentlar o'qishidan bo'sh vaqtda shunaqada ishlaydi part time. Xo'p, part time o'sha yarim stavka ish ishlashni, yarim stavka ishni boshladi. Qanaqa, kim bo'lib? As a clerk. Ya'ni kassir bo'lib, in a grocery store. Oziq-ovqat do'konida, when he was 14 years old. Qachonki u 14 yoshligida, 14 yosh edi yoki 14 yoshligida. Demak, 85-yilda Virginiyalik Clarence Saunders nomli ismli bola 14 yoshida oziq-ovqat do'konida kassir sifatida, kassir bo'lib, yarim stavka ish boshladi. Yarim stavka ish boshladi. And quit school when the shopkeeper offered him full-time work with room and board. Va quit degani give up, ya'ni biror narsani tashlamoq. Misol uchun, give up smoking desangiz, o'sha chekishni tashlamoq bo'lsa, quit smoking bu ham chekishni tashlamoq. Faqatgina quit give upga nisbatan ozgina, nima deydi, formal desa bo'ladi. Writingda ishlatsangiz bo'ladi. Give upni speakingda ishlatsangiz, quitni writingda ishlatsangiz bo'ladi. Xo'p, quit school, o'qishni tashladi, o'qishni to'xtatdi. When the shopkeeper offered him, qachonki unga do'kondor, ya'ni do'kon egasi to'liq ish, full time work with room and board. Xona va board. Board degani, xo'p, bu juda ham o'zbek tiliga tarjima qilib, o'zbekcha to'liq aniq tarjimasi yo'q, to'g'ridan to'g'ri tarjimasi yo'q o'zbekchada manimcha buni. Board birga ishlaydigan odamlar. Misol uchun, mana bu bolani aytaylik, o'sha mana shu Saundersni, Clarence Saundersni o'sha boardga kengash desa bo'ladi. Boardni kengash deb tarjima qilsa bo'ladi o'zbek tiliga, lekin biznesda g'alati bo'ladi kengash desa manimcha. Xullas, kengash deylik hozircha. Xo'p, do'kondor unga to'liq stavka, do'kondor unga xona va o'sha kengash bilan, ya'ni birga ishlaydigan odamlar, board shunaqa bo'lyapti manimcha hozir bu yerda ham, o'sha kengash va xona bilan to'liq stavka ish taklif qilganda u o'qishni tashladi. Board. Boardni o'zbek tiliga hop bu yerda tarjima qilsa g'alati bo'lyapti. Xullas, o'sha birga ishlaydigan team, gruppa, bitta gruppa taklif qildi, o'shalar bilan birgalikda ishlaydi. O'sha boardni shu bola boshqarishi mumkin, manage qilishi mumkin. Xo'p, davom etamiz. Later he worked in an Alabama coke plant and in a Tennessee. Okay. Later he worked in an Alabama coke plant and in a Tennessee sawmill before he returned to the grocery business. Xo'p, keyinchalik u Alabama coke plant, zavodda coke, bu coke yoqilg'ini bir turi, coke ham yoqilg'ini bir turi. Xullas, o'sha yoqilg'i, coke, shunaqa yoqilg'i zavodida ishladi. Alabama yoqilg'i zavodida ishladi. And in a Tennessee va Tennessee sawmill. Sawmill degani yog'och tiladigan, o'sha yog'ochlarga har xil shape berib, yog'och tiladigan, nima derda, yog'och tiladigan zavod desa bo'ladi manimcha. Yog'och tiladigan zavod. Shunaqa yog'och tiladigan zavod. O'zbekchada bilmadim aniq tarjimasini. Yog'och tiladigan joy, shunaqa joy. Zavod deydimi, fabrika deydimi, shunaqa joy. Sawmill deydi shuni. In a Tennessee sawmill, Tennessee sawmill. O'sha Tennessee sawmillda va Alabama yoqilg'i zavodida ishladi. Qachon? Before he returned to the grocery business. U grocery, ya'ni o'sha oziq-ovqat biznesiga qaytishidan oldin deyapti endi. Qaytishidan oldin u Alabama yoqilg'i zavodi va Tennessee yog'och tilish zavodida ishladi. By 1900, 1900-yilga kelib, when he was 19 years old, he was earning $30 a month as a salesman for a wholesale grocer. Xo'p, 1900-yilga kelib, when he was 19 years old, u 19 yoshida oyiga 30 dollar, he was earning $30 a month. 30 dollar ishlayotgan edi. Ya'ni kim bo'lib? As a salesman, salesman sotuvchi, as a salesman for a wholesale grocer. O'sha oziq-ovqat, ulgurji oziq-ovqatiga, ulgurji, wholesale degani ulgurji, ya'ni ko'pgina qilib, крупный qilib sotish wholesale. Wholesale grocer, ulgurji oziq-ovqatlari uchun sotuvchi bo'lib oyiga 30 dollar ishlayotgan edi. Qachon ishlayotgandi? When he was 19 years old. Qachonki u 19 yoshligida. During his years working in the grocery stores, u oziq-ovqat do'konlarida ishlagan yillari davomida, during his years working in the grocery stores, he found that it was very inconvenient and inefficient for people to buy things because more than a century ago, long before there were computers, shopping was done quite differently than it is today. Okay, judayam uzun gap ekan. Xo'p, demak, u oziq-ovqat do'konlarida ishlagan vaqtlarida he found that, u angladiki, he found that, u topdi, o'zi find topmoq, he found that, u angladiki, anglab yetdiki yoki bildi, u bildiki, it was very inconvenient. U judayam murakkab deyman. U judayam noqulay edi, inconvenient, noqulay edi and inefficient. Inefficient, samarasiz. Samara so'zi to'g'ri keladi menimcha, efficiency. Samara. O'sha samarasiz, noqulay va samarasiz edi. For people, odamlar uchun, to buy things, narsalarni sotib olish. Demak, u angladiki, u bildiki, odamlar uchun narsalarni sotib olish judayam noqulay va samarasiz edi. Because, chunki, more than a century ago, chunki bir asrdan ko'proq oldin, bir asrdan, more than, bir asrdan ko'proq oldin, g'alati chiqar ekan o'zbek tilida. Xullas, bir asrdan ko'proq oldin, manimcha tushundingiz. Long before there were computers, long before, ancha, biror narsadan ancha oldin, long before degani. Long before there were computers, demak, kompyuterlar bor bo'lgan vaqtdan ancha oldin, shopping was done quite differently. Shopping, o'sha sotib olish, bozor qilish, was done quite differently. Passive voice bo'lib kelyapti. Xullas, o'sha sotib olish, ya'ni bozor qilish anchagina boshqacha qilingan edi. Done quite differently, quite anchagina boshqacha qilingan edi. Than it is today. Hozirgidan, hozirgi qilinayotganidan, than bilan solishtiryapti. Entering a store, the customer would approach the counter. Do'konga kirishda, entering a store, do'konga kirishda yoki do'konga kirib, the customer would approach the counter. Mijoz the counter, kassaga yaqinlashar edi. Approach, kassaga borar edi. Approach yaqinlashmoq degani. Approach the counter, kassaga borar edi. Or wait for a clerk to become available. Yoki kassirni bo'shashini, become available. Ya'ni become available, o'sha biror nima uchun vaqti bo'lish. Misol uchun, aytishingiz mumkin: I will not. I'm not available. I'm not available. Men hozir bo'sh emasman, meni vaqtim yo'q yoki o'sha men I'm not available, o'sha men bandman degan bilan bir xil bo'ladi. I'm busy. I'm not available, I'm busy. Yani hozir nima bilandir mashg'ulsiz. Demak, wait for a clerk, o'sha kassirni bo'shashini kutish kerak edi. And place an order, va buyurtma berish kerak edi. Place an order. Mana shu birga keladi. Place an order, buyurtma bermoq. Either verbally, yoki yo og'zaki, verbally, ya'ni aytib, o'sha kassirga aytib, or yoki as was often the case for boys running errands. O, juda ham murakkab joy bu. Endi o'zbek tiliga qanaqa bo'ladi? Xo'p. As was often the case for boys running errands. O'zbek tiliga qandoq tarjima qilib bersam bo'ladi chiroylab sizlarga? As was often the case for boys running errands. Xo'p. As was often the case degani as usual degani, odatdagidek. O'sha odatda ko'pincha biror nima bir xil bo'ladi. O'sha narsa as was often the case yoki as is often the case, as usual. As was often the case for boys running errands. Run errands, o'sha kimnidir ishini qilib berish, ya'ni xuddi yugurdagilik qilishga o'xshagan, yugurdak desa qo'pol chiqadi, shunaqa yugurdaklik qilishga o'xshagan narsa. Ya'ni misol uchun siz bolacha biror kimga pul berasizda, sizga u biror nima qilib beradi, biror joyga narsa tashlab kelishi mumkin yoki o'sha mana hozirgi holatda oladigan bo'lsak, odamlar shunaqa bolachalar bo'lgan, shop qilib beradigan, shopping qilib beradigan, ularga pul berasiz, ular borib anaqa qilib aylanib aylanib kerakli narsalarni topib kelib beradi. Shunga o'xshagan, shunaqa holatda shu run errands deydi. As was often the case for boys running errands. Demak, as usual, odatdagidek, o'sha mana boylar, boys, bolalar shunaqa odatdagidek yugurdaklik qilib beradigandek, in the form of a note or list, in the form of a note or list. Xo'p, o'sha yozib berishni nazarda tutyapti bu yerda. List, o'sha list, biror nimani ro'yxati, note, eslatma yoki ro'yxat, form degani o'sha shakl, ha, shaklida. Ro'yxat yoki eslatma yoki ro'yxat shaklida. Xo'p, endi chiroylab o'zbek tilida tarjima qilaylik. And place an order either verbally or as was often the case for boys running errands in the form of a note or list. Demak, mijoz yoki o'sha kassirga og'zaki, either verbally, og'zaki, verbally og'zaki degani og'zaki buyurtma berish kerak edi yoki o'sha og'zaki buyurtma berish kerak edi yoki odatda bolachalar yugurdaklik qilib berardi, in the form of a note or list, ya'ni o'sha ro'yxat yoki note, ya'ni eslatma shaklida. Xo'p, mana aytdim, o'zbek tilim unchalik zo'r emas. Keyin to'g'ridan to'g'ri tarjima qilish ham, u qilib ham bo'lmaydi. Tilni to'g'ridan to'g'ri tarjima qilish juda ham qiyin. Chunki ma'no nima deydi? Chiroyli chiqmaydi. Xo'p, davom etamiz. While the customer waited, while the customer waited, mijoz kutayotgan vaqtda, the clerk would move behind the counter and throughout the store. Kassir move behind the counter. Kassa orqasida, xullas u yoqdan bu yoqqa yurardi. Move behind. Move o'zi qimirlamoq degani, harakatlanmoq. Xullas o'sha kassir kassa orqasida harakatlanardi. And throughout the store. Oy, va do'kon bo'ylab. Demak, kassa orqasida va do'kon bo'ylab kassir harakatlanardi. Select the items on the list. Ro'yxatdagi mahsulotlarni tanlar edi. Some form shelves so high that long-handled grasping device had to be used. Ba'zi bir anaqalar, mahsulotlar qo'yiladigan, nima derdi? Terib qo'yiladigan joy, shelf, o'zbek tilida nima bo'ladi? Shelf, shelves. Mahsulotlar do'konda terib qo'yiladi-yu, xuddi shu narsani shelf deydi-da. Shelves ko'pligi bo'ladi. Tok, ay, esimga kelmayapti. Xullas tushundingiz, o'sha mahsulotlar terib qo'yiladigan joy. Shelf bo'ladi, ko'pligi shelves. Some form shelves, o'sha shu ba'zi birlari so high, judayam baland, that, baland ediki, long handled grasping device, long handled grasping device, long handled grasping device, uzun ushlagichli. Grasp degani biror nimani changallab shundoq ushlash, grasp bo'ladi, grasp. Demak, long handled grasping device, bu o'sha biror nimani ushlaydigan moslama. Uzun dastali, uzun qo'lli yoki uzun dastali o'sha ushlagich, ushlaydigan moslama had to be used, moslamadan foydalanilishi kerak edi, and bring them back to the counter, va ularni kassaga, bring them back, ularni kassaga qaytarib olib kelish kerak edi, to be tallied and bagged or boxed. Nima uchun? Hisoblash, bagged, o'sha bag bo'lsa, sumka bo'lsa, sumka, o'sha bag bu verb ma'nosida, o'sha narsaga solmoq, sumkaga solmoq. Bagged or boxed, yoki korobkalamoq. Hisoblash, sumkaga solish yoki korobkalash uchun kassaga qaytarib olib kelish kerak edi. Ozgina ko'tarib olaman. Xo'p. The process might be expedited by the customer calling or sending in the order beforehand. In the order, sending in the order beforehand, or by the order being handled by a delivery boy on a bike. But otherwise, it did not vary greatly. Xo'p. The process might not might be expedited by the customer calling. Xo'p, process jarayon, expedite degani tezlashtirmoq, jadallashtirmoq, tezlashtirmoq degani mijozni chaqirish, jarayon mijozni chaqirish orqali tezlashtirilishi mumkin edi. Yokiki sending in the order beforehand, yoki o'sha nima, buyurtmani oldindan jo'natib qo'yish orqali yoki by the order being handled by a delivery boy on a bike, yoki o'sha anaqadagi mototsiklda yoki mototsikldagi yetkazib beruvchi, yetkazuvchi bola orqali narsani, voy, bola orqali buyurtmani, xullas, o'sha buyurtmani yetkazib beruvchi, mototsiklda yetkazib beruvchi o'zi hal qilar edi. Xo'p, bu yerda handle so'zi o'zbek tiliga aniq chiroyli tarjimasi bilmadim. Handle degani, misol uchun, aytishingiz mumkin: "I can handle this problem" yoki "I can handle this". Men buni o'zim hal qilaman. Men o'zim hal qilaman. Men o'zim buni, bu yerda o'sha javobgarligini men o'zimga olaman degan ma'noda keladi. O'sha eplamoq yoki javobgarligini olmoq ma'nolariga to'g'ri keladi. Agar o'zbek tilida siz chiroyli ma'nosini bilsangiz, komment yozib qoldirsangiz, xursand bo'lardim. Xo'p, demak, jarayon tezlashtirilishi mumkin edi. Orqali, nimani orqali? Mijozni chaqirish yoki buyurtmani oldindan jo'natish yoki mototsikldagi, o'sha mototsiklni yetkazib beruvchi bola o'zi javobgarligini olish, ya'ni buyurtmani javobgarligini olish orqali, demak, o'sha jarayon tezlatilishi mumkin edi. But otherwise it did not vary greatly. Lekin aks holda, otherwise, aks holda degani, otherwise yoki boshqa holatlarda, it did not vary greatly. U greatly ko'p, judayam ko'p ma'nosi, ko'p. Great degani o'zi buyuk degani, greatly bo'lganda o'sha fe'ldan aniqlab keladi ravish bo'lib yoki adverb, ko'p, judayam katta farq qilmagan. Saunders, a flamboyant and innovative man, noticed that this method resulted in wasted time and expense. So he came up with an unheard of solution that would revolutionize the entire grocery industry. Okay. Mana zo'r so'zchalar bor ekan bu yerda. Saunders, demak, o'sha bola, mana bu odam o'lib ketgan. Xo'p, qani, ha. A flamboyant and innovative man. A flamboyant degani, flamboyant bu ko'zi yonib turgan, g'ayratga to'lib turgan, o'ziga ishonchi juda ham kuchli bo'ladi-yu, bo'ladi, shunaqani flamboyant deydi, shunaqa yoshlarni flamboyant, ha. Ko'zi yonib turgan deymiz o'zbek tilida. Flamboyant. An innovative man. Va o'sha ko'zi yonib turgan va innovative qanaqa bo'ladi? Innovation degani o'zi innovatsiya. O'zbek tilida nima bo'ladi? Innovation. Biror nimani yaratish. Innovation bilasiz, innovatsiyani bilsangiz kerak. Xuddi shuni anaqasi, adjektivi, sifati. Xullas, shunaqa yaratuvchan deymizmi, ko'zi yonib turgan va yaratuvchanlik haligi qobiliyatiga ega, shunaqa qobiliyati juda ham kuchli odam. Noticed. Notice degani o'sha sezmoq. Sezdi that this method resulted in wasted time and expense. Bu metod, method, bu uslub, usul, result in olib kelmoq, sabab bo'lmoq. Demak, keraksiz vaqtni bekorga sarflash va ortiqcha, nima deydi, expense degani xarajat. Xullas, vaqtni bekorga sarflash va xarajatga sabab, xarajatga olib keladi. Demak, olib kelishini. Noticed that this method result in wasted time and expense. Demak, u bu metod vaqtni bekorga sarflangan vaqt va xarajatga olib kelishini sezdi. So, shuning uchun he came up with an unheard of solution. Unheard of zo'r so'z. Unheard of. Unheard of degani hech kim eshitmagan. Nima, ko'z ko'rib quloq eshitmagan. Ko'z ko'rib quloq eshitmagan deymiz o'zbek tilida, xuddi shunga o'xshagan narsa. Unheard of. Eshitilmagan, hali hech kim eshitmagan. So he came up with, come up with degani biror nima o'ylab topmoq. So shuning uchun o'ylab topdi solution. U quloq eshitib ko'z ko'rib quloq eshitmagan solution, yechim o'ylab topdi. That would revolutionize the entire grocery industry. Revolutionize, bu juda ham zo'r so'z. Buni essayda ishlatsangiz bo'ladi. Writing yozganda. Revolutionize degani revolution, revolyutsiya, revolyutsiya, inqilob. Inqilob degani o'zbek tilida. That would revolutionize the entire grocery industry. Demak, oziq ovqat industry degani butun industry sanoat bo'ladimi endi? Industry o'zbek tilida sanoat. Demak, mana shu oziq ovqat sanoatini, butun oziq ovqat sanoatini, entire butun, hamma, полный, butun oziq ovqat industriyasini, o'sha industriyasini revolutionize, inqilobga uchratdi. Ya'ni juda ham katta burilish, katta o'zgartirish bo'ldi. Revolutionize. Nima deydi? Juda ham improvement ko'p bo'ldi. Revolutionize qildi. Revolyutsiya. Mana shunda revolyutsiya qildi. Grocery industryda, mana shu oziq ovqat sanoatida revolyutsiya qildi. Katta yangilik qildi. He developed a way for shoppers to serve themselves. U develop degani o'zi develop rivojlanmoq degani. Endi aytishimiz mumkin, u shakllantirdi, yo'lga qo'ydi, developed, yo'lga qo'ydi. A way, yo'l. U bitta metodni yo'lga qo'ydi. For shoppers, anaqalar, sotib oluvchilar uchun, to serve themselves. Demak, sotib oluvchilar o'zlariga o'zlari xizmat qilishlari uchun metod o'ylab topdi, metodika o'ylab topdi. Xo'p, mana do'stlar, bu juda ham uzun video darslik bo'ldi. Agar siz shu yergacha kuzatib kelgan bo'lsangiz, juda ham xursandman. Albatta, o'z fikringizni kommentda yozib qoldiring. Siz darajangizga bu qanaqa bo'lyapti? Tarjima qilishim, so'zlarga xo'p yaxshiroq e'tibor beraymi yoki juda ham soddalashtirib yuboryapmanmi? Hammasini mana shular borasida albatta o'z fikr mulohazangizni kommentda yozib qoldiring. E'tiboringiz uchun rahmat. Good morning, good afternoon, good evening, my lovely friends on the internet. I hope everyone is doing well. Xo'p, mana bugun sizlar uchun juda ham ajoyib va tushunishga oson bo'lgan yangi hikoya topdim va birgalikda tarjima qilishni boshlaymiz. Hikoyaning nomi Billy and the Queen. Xo'p, hikoyani boshlashdan oldin bitta yangilik aytib o'tmoqchiman. IELTS o'rganuvchilari, ya'ni IELTS o'quvchilari mendan IELTS testiga oid video darsliklar chiqarishni so'rashyapganda, ya'ni taklif qilib kommentlarda, buni inobatga olgan holda sizlar uchun, ya'ni IELTS o'rganuvchilari uchun asosan video darslik tayyorladim. Bu video darslik ertaga, ya'ni chorshanba kuni O'zbekiston vaqti bilan soat 12 da YouTube kanalimda chiqadi va tomosha qilishingiz mumkin. Ozgina uzun video, ozgina emas, anchagina 40 minutlik video. Umid qilamanki, zerikib qolmasdan ko'rasiz va o'z fikr mulohazalaringizni albatta. Kommentariyada yozib qoldirasiz. Xo'p, qani bo'lmasam boshladik hikoyani. Hikoyani men bir marta o'qib chiqaman, doimgidek ikkita page, va keyin har bitta gapni alohida alohida tarjima qilib ketamiz. Va video darslik oxirida sizlarga bitta vazifam bor, ya'ni o'zbekcha gapni tarjima qilishga sizlarga beraman. U o'zbekcha gap o'tgan safar, o'sha hozirgacha o'tib kelgan hikoyalarimizda o'rgangan narsalarimizga bog'liq bo'ladi tarjimasi. Videoni ko'rib borsangiz, oxirida vazifani ham ko'rishingiz mumkin. Qani bo'lmasam boshladik. Billy Parker is 14. He has got brown hair, green eyes, and a small nose. He has got a sister too. Her name is Roxanne, but everybody calls her Rox. It's August. Billy and Rox are staying at their grandmother's house in Brighton. One Sunday, Billy looks at his bicycle. "It's very, very old. I need a new one," he says. But the question is, how? New bikes are so expensive. "It's all right for you," says Rox. "I haven't got a bike at all." At that moment, Gran opens the back door. "Tea," she says. Billy and Rox go into the house. "Gran," says Billy at tea, "do you know how I can make a lot of money?" Gran smiles at him. "Why do you ask?" "He wants to buy a new bike," says Rox. "Oh, I see." Gran thinks for a minute. Then she says, "I know." Xo'p, endi tarjima qilamiz. Billy Parker is 14. Billy Parker 14 yosh. He has got brown hair yoki brown hair amerikanchada. He has got, have bilan bir xil. He has got brown hair. Brown jigarrang, brown hair jigarrang soch. Demak, uni jigarrang sochi bor. Green eyes. Green eyes. Yashil ko'zlari. And a small nose. Va kichik burni. Small kichik, nose burun. Demak, Parker 14 yosh, uni demak unda jigarrang soch, yashil ko'z va kichik burni bor. He has got a sister too. Uni singlisi ham bor. A sister too, opasi ham bor. Her name is Roxanne. Her name, uning ismi, her name is Roxanne. Hop, Roxanne. But everybody calls her Rox. But ammo, everybody hamma, calls her, call degani chaqirmoq. O'zi call telefon qilmoq ma'nosi bor. Ikkinchi ma'nosi call biror kimni chaqirmoq, biror kimni nimadir deb chaqirish, o'sha ismini aytib chaqirishni nazarda tutganda call bo'ladi. Lekin but everybody hamma, calls chaqiradi, her uni, Rox. Demak, uni hamma Rox deb chaqiradi. It is August. It is August. Hozir demak avgust ekan. Hozir avgust. Billy and Rox are staying at their grandmother's house in Brighton. Billy va Rox are staying, stay degani turmoq, biror joyda turmoq, are staying ya'ni o'sha joyda, misol uchun, biror joyda turmoq, tunamoq, tunab qolmoq, yotib qolmoq, shunaqa ma'noda. Are staying turyapti, at their grandmother's house. At the grandmother, hop, o'sha buvisi, buvisining uyida. Billy bilan Rox buvisining uyida. Qayerda buvisining uyi? Brightonda, in Brighton. Demak, Brightondagi buvisining uyida turyapti. One Sunday. Xo'p, bir kuni, bir yakshanba kuni, yakshanba kunlarining birida desa ham bo'ladi. Bir yakshanba kuni Billy looks at his bicycle. Billy looks at, look at qara, ga qaradi, his bicycle. Velosipediga. Demak, bir yakshanba kuni Billy velosipediga qaradi. "It is very, very old." Bu judayam, judayam eski. Ya'ni velosipedini aytyapti. Old eski degani. Very juda. "I need a new one." I need a new one. Need degani kerak degani. Biror narsa, menga biror narsa kerak desangiz, I need bo'ladi. I need. Need a new one. A new one. Yangi bittasi kerak menga, yangi kerak deyapti. New yangi, a new one degani yangi bitta velosiped kerak demoqchi. A new one deb mana bu joyda bicycle'ni nazarda tutyapti. Menga yangi bitta velosiped kerak. Yoki boshqa yangisi kerak desa bo'ladi. He says, u dedi. But the question is how? But the question is how? Lekin the question, question degani savol degani. But the question, lekin savol, is how? Qanday qilib? How qanday qilib degani, lekin savol qanday qilib? New bikes are so expensive. New bikes are so expensive. New yangi, new bikes yangi velosipedlar, bicycle, bike, bicycle, bike ma'nosi o'xshash. Yangi velosipedlar deyapti, velosipedlar so expensive, are so expensive. Expensive degani qimmat degani. So expensive juda ham qimmat. Mana so kelyapti. Juda ham o'tgan hikoyamizda ham juda ko'p chiqdi shu so. So expensive juda ham qimmat. It's all right for you. It's all right for you. Xo'p. All right degani yaxshi degani. All right yaxshi degani. I'm all right deydi. Yaxshiman degani. Demak, it's all right for you deganda, demak, velosipedni nazarda tutyapti. Velosipeding senga bo'laveradi. Yaxshi-yu, holati yaxshi-yu degan ma'noda gapiryapti. It's all right for you. Sen uchun bo'laveradi. Yaxshi-ku velosipeding, seni velosipeding demoqchi. All right yaxshi. For you, sen uchun. For you, for uchun, you, for you, sen uchun. Says Rocks. I haven't got a bike at all. I haven't got a bike at all. Haven't got, have got, haven't got demak yo'q. Menda yo'q a bike, velosiped at all. At all degani umuman degani. At all umuman. I haven't got a bike at all. Menda umuman velosiped yo'q. Xo'p, at all yana bitta ma'nosi arzimaydi. Not bilan kelganda not at all deb keladi. Mana shunda arzimaydi degan ma'noda ham ishlatiladi. Thank you desa not at all. Xo'p. At that moment, Gran opens the back door. At that moment, Gran opens the back door. O'sha vaqtda, at that moment, o'sha momentda, o'sha vaqtda Gran, mana Gran degani qisqacha grandmother, grandmotherni qisqacha shakli Gran. Opens the back door. Open ochmoq, the back orqa, door eshik, opens the back door orqa eshikni ochdi. O'sha vaqtda, o'sha paytda, demak, ular gaplashib turganda Rox bilan Billy, o'sha paytda buvisi orqa eshikni ochdi. Tea, choy, dedi. She says, u dedi. Billy and Rox go into the house. Billy va Rox go into ichkariga bormoq, ichkariga kirmoq. Go into ichkariga kirmoq, bormoq. Go into the house. House uy, demak, uy ichiga kirishdi. Gran, buvi deyapti. Gran, says Billy, at tea. Billy dedi, at tea degani demak choyda. Choyda degani, ya'ni ular choy ichib o'tirgan paytda. At tea. Tea choy degani. Do you know how I can make a lot of money? Do you know how I can make a lot of money? Do you know, bilasizmi deyapti. How, qanday qilib? I can make money degani, make money pul ishlab topmoq. Pul topmoq degani make money. Make money pul topmoq. Make a lot of money degani, endi a lot of ko'p degani, make a lot of money ko'p pul topmoq. Do you know how I can make a lot of money? Men qanday qilib, how I can make, qanday qilib men ko'pgina pul topishimni bilasizmi deyapti. Gran smiles at him. Buvi, demak buvisi, smile degani jilmaymoq, at him, smile at, mana smile bilan ham xuddi look at ga o'xshab at bilan keladi, ga jilmaymoq. Look at ga qaramoq, smile at ga jilmaymoq. Gran smiles at him. Demak buvisi unga jilmaydi. Why do you ask? Why do you ask? Mana why do you ask o'zbek tilidagi nega so'rayapsan? Ya to'g'ri keladi. Why do you ask? Why nega, do you ask so'raysan, nega so'rayapsan deb tarjima qilsangiz bo'ladi. Ask so'ramoq. He wants to buy a new bike. He wants to buy a new bike. U want xohlamoq, u xohlaydi, to buy sotib olmoq, sotib olishni, a new bike yangi velosiped. Demak, yangi velosiped sotib olishni xohlaydi. Xo'p, bike'ni yana anaqasi, mototsiklni ham bike deydi. Mototsiklni ham bike deydi. Ba'zi holatlarda velosiped, mototsikl bike bo'lib keladi. Says Rocks. Roks dedi. Demak, u yangi velosiped sotib olishni xohlaydi, dedi Roks. "Oh, I see." Ah, tushunarli. "I see" degani tushunarli degani. "I see", tushunarli. Juda ko'p ishlatiladi bu. Gran thinks for a minute. Gran thinks for a minute. Buvisi think o'ylamoq, o'yladi, for a minute. Bir zum. For a minute. For uchun, minute minut degani, lekin for a minute bu bir mana shu holatda bitta keladi, bitta kelganda o'sha bir zum bo'ladi, bir daqiqa, bir daqiqaga o'yladi. Aytishimiz mumkin. Buvisi bir daqiqa o'yladi. Then, so'ngra, keyin, she says, dedi. "I know." Bilaman. Xo'p, mana endi sizlarga bermoqchi bo'lgan vazifamga ham yetib keldik. Mana siz hozir tarjima qilishingiz kerak mana shu gapni. Gap: "Bu ayolning o'g'li mening akamning do'sti." Shuni kommentariyada yozib qoldiring. Biz mana shuga oid, mana shu gapni tarjima qilganingizda ishlatadigan grammatikani hikoyada juda ko'p ishlatdik, juda ham ko'p tarjima qildik hikoyada, juda ko'p uchradi avvalgi hikoyalarimizda. Demak, mana shuni siz kommentda albatta tarjima qilib qoldiring. Men kommentlaringizni o'qiyman. To'g'ri tarjima qilganlarga albatta mendan like. Xo'p, mana do'stlar, mana shu bugungi video darsligimizning oxiri edi. Umid qilamanki, bu sizlarga yoqdi. Agar yoqqan bo'lsa, like bosishni unutmang. Yoqmagan bo'lsa, doimgidek dislike bossangiz ham bo'ladi. Xo'p, kanalga yangi bo'lsangiz, qo'shilishni unutmang. E'tiboringiz uchun rahmat. Good morning, good afternoon, good evening, my lovely friends on the internet. I hope everyone is doing well. Xo'p, mana bugun sizlar uchun juda ham ajoyib va tushunishga oson bo'lgan yangi hikoya topdim va birgalikda tarjima qilishni boshlaymiz. Hikoyaning nomi Billy and the Queen. Xo'p, hikoyani boshlashdan oldin bitta yangilik aytib o'tmoqchiman. IELTS o'rganuvchilari, ya'ni IELTS o'quvchilari mendan IELTS testiga oid video darsliklar chiqarishni so'rashyapganda, ya'ni taklif qilib kommentlarda. Buni inobatga olgan holda sizlar uchun, ya'ni IELTS o'rganuvchilari uchun asosan video darslik tayyorladim. Bu video darslik ertaga, ya'ni chorshanba kuni O'zbekiston vaqti bilan soat 12 da YouTube kanalimda chiqadi va tomosha qilishingiz mumkin. Ozgina uzun video, ozgina emas, anchagina, 40 minutlik video. Umid qilamanki, zerikib qolmasdan ko'rasiz va o'z fikr mulohazalaringizni albatta kommentariyada yozib qoldirasiz. Xo'p, qani bo'lmasam boshladik hikoyani. Hikoyani men bir marta o'qib chiqaman, doimgidek ikkita page, va keyin har bitta gapni alohida-alohida tarjima qilib ketamiz. Va video darslik oxirida sizlarga bitta vazifam bor, ya'ni o'zbekcha gapni tarjima qilishga sizlarga beraman. U o'zbekcha gap o'tgan safar, o'sha hozirgacha o'tib kelgan hikoyalarimizda o'rgangan narsalarimizga bog'liq bo'ladi tarjimasi. Videoni ko'rib borsangiz, oxirida vazifani ham ko'rishingiz mumkin. Qani bo'lmasam boshladik. Billy Parker is 14. He has got brown hair, green eyes and a small nose. He has got a sister too. Her name is Roxanne, but everybody calls her Rox. It's August. Billy and Rox are staying at their grandmother's house in Brighton. One Sunday, Billy looks at his bicycle. "It's very, very old. I need a new one," he says. "But the question is, how? New bikes are so expensive." "It's all right for you," says Rox. "I haven't got a bike at all." At that moment, Gran opens the back door. "Tea," she says. Billy and Rox go into the house. "Gran," says Billy at tea, "do you know how I can make a lot of money?" Gran smiles at him. "Why do you ask?" "He wants to buy a new bike," says Rox. "Oh, I see." Gran thinks for a minute. Then she says, "I know." Xo'p, endi tarjima qilamiz. Billy Parker is 14. Billy Parker 14 yosh. He has got brown hair yoki brown hair amerikanchada. He has got, have bilan bir xil. He has got brown hair. Brown jigarrang, brown hair jigarrang soch. Demak, uni jigarrang sochi bor. Green eyes. Green eyes. Yashil ko'zlari. And a small nose. Va kichik buruni. Small kichik, nose burun. Demak, Parker 14 yosh, uni demak unda Jigarrang soch, yashil ko'z va kichik burni bor. He has got a sister too. Uni singlisi ham bor. A sister too. Opasi ham bor. Her name is Roxanne. Her name, uning ismi, her name is Roxanne. Hop, Roxanne. But everybody calls her Rox. But ammo, everybody hamma, calls her, call degani chaqirmoq. O'zi call telefon qilmoq ma'nosi bor. Ikkinchi ma'nosi call biror kimni chaqirmoq, biror kimni nimadir deb chaqirish, o'sha ismini aytib chaqirishni nazarda tutganda call bo'ladi. Lekin but everybody hamma, calls chaqiradi, her uni, Rox. Demak, uni hamma Rox deb chaqiradi. It is August. It is August. Hozir demak avgust ekan. Hozir avgust. Billy and Rox are staying at their grandmother's house in Brighton. Billy va Rox are staying, stay degani turmoq, biror joyda turmoq, are staying ya'ni o'sha joyda, misol uchun, biror joyda turmoq, tunamoq, tunab qolmoq, yotib qolmoq, shunaqa ma'noda. Are staying turyapti, at their grandmother's house. At the grandmother, hop, o'sha buvisi, buvisining uyida. Billy bilan Rox buvisining uyida. Qayerda buvisining uyi? Brightonda, in Brighton. Demak, Brightondagi buvisining uyida turyapti. One Sunday, hop, bir kuni, bir yakshanba kuni, yakshanba kunlarining birida desa ham bo'ladi. Bir yakshanba kuni Billy looks at his bicycle. Billy looks at, look at qara, ga qaradi, his bicycle velosipediga. Demak, bir yakshanba kuni Billy velosipediga qaradi. It is very, very old. Bu judayam, judayam eski. Ya'ni velosipedini aytyapti. Old eski degani. Very juda. I need a new one. I need a new one. Need degani kerak degani. Biror narsa, menga biror narsa kerak desangiz, I need bo'ladi. I need. Need a new one. A new one. Yangi bittasi kerak menga, yangi kerak deyapti. New yangi, a new one degani yangi bitta velosiped kerak demoqchi. A new one deb mana bu joyda bicycle'ni nazarda tutyapti. Menga yangi bitta velosiped kerak yoki boshqa yangisi kerak desa bo'ladi. He says, u dedi. But the question is how? But the question is how? Lekin the question, question degani savol degani. But the question, lekin savol, is how? Qanday qilib? How qanday qilib degani, lekin savol qanday qilib? New bikes are so expensive. New bikes are so expensive. New yangi, new bikes yangi velosipedlar, bicycle, bike, bicycle, bike ma'nosi o'xshash. Yangi velosipedlar deyapti, velosipedlar so expensive, are so expensive. Expensive degani qimmat degani. So expensive juda ham qimmat. Mana so kelyapti. Juda ham o'tgan hikoyamizda ham juda ko'p chiqdi shu so. So expensive juda ham qimmat. It's all right for you. It's all right for you. Xo'p. All right degani yaxshi degani. All right yaxshi degani. I'm all right deydi. Yaxshiman degani. Demak, it's all right for you deganda, demak, velosipedni nazarda tutyapti. Velosipeding senga bo'laveradi. Yaxshi-yu, holati yaxshi-yu degan ma'noda gapiryapti. It's all right for you. Sen uchun bo'laveradi. Yaxshi-ku velosipeding, seni velosipeding demoqchi. All right, yaxshi. For you, sen uchun. For you, for uchun, you, for you, sen uchun. Says Rox. I haven't got a bike at all. I haven't got a bike at all. Haven't got, have got, haven't got demak yo'q. Menda yo'q a bike, velosiped, at all. At all degani umuman degani. At all umuman. I haven't got a bike at all. Menda umuman velosiped yo'q. Xo'p, at all yana bitta ma'nosi arzimaydi. Not bilan kelganda not at all deb keladi. Mana shunda arzimaydi degan ma'noda ham ishlatiladi. Thank you desa, not at all. Xo'p. At that moment, Gran opens the back door. At that moment, Gran opens the back door. O'sha vaqtda, at that moment, o'sha momentda, o'sha vaqtda Gran, mana Gran degani qisqacha grandmother, grandmotherni qisqacha shakli Gran. Opens the back door. Open ochmoq, the back orqa, door eshik, opens the back door, orqa eshikni ochdi. O'sha vaqtda, o'sha paytda, demak, ular gaplashib turganda Rox bilan Billy, o'sha paytda buvisi orqa eshikni ochdi. "Tea", choy, dedi. She says, u dedi. Billy and Rox go into the house. Billy va Rox go into, go into ichkariga bormoq, ichkariga kirmoq. Go into ichkariga kirmoq, bormoq. Go into the house. House uy, demak, uy ichiga kirishdi. "Gran", buvi deyapti. "Gran", says Billy, "at tea." Billy dedi, at tea degani demak choyda. Choyda degani, ya'ni ular choy ichib o'tirgan paytda. At tea. Tea choy degani. "Do you know how I can make a lot of money? Do you know how I can make a lot of money?" Do you know bilasizmi deyapti. How qanday qilib? I can make money degani, make money pul ishlab topmoq. Pul topmoq degani make money. Make money pul topmoq. Make a lot of money degani, endi a lot of ko'p degani, make a lot of money ko'p pul topmoq. Do you know how I can make a lot of money? Men qanday qilib, how I can make, qanday qilib men ko'pgina pul topishimni bilasizmi deyapti. Gran smiles at him. Buvi, demak buvisi, smile degani jilmaymoq, at him, smile at, mana smile bilan ham xuddi look at ga o'xshab at bilan keladi, ga jilmaymoq. Look at ga qaramoq, smile at ga jilmaymoq. Gran smiles at him. Demak, buvisi unga jilmaydi. "Why do you ask? Why do you ask?" Mana "why do you ask" o'zbek tilidagi "nega so'rayapsan" ga to'g'ri keladi. Why do you ask? Why nega, do you ask so'raysan, nega so'rayapsan deb tarjima qilsangiz bo'ladi. Ask so'ramoq. He wants to buy a new bike. He wants to buy a new bike. U want xohlamoq, u xohlaydi, to buy, buy sotib olmoq, sotib olishni, a new bike yangi velosiped. Demak, yangi velosiped sotib olishni xohlaydi. Xo'p, bike ni yana anaqasi, mototsiklni ham bike deydi. Mototsiklni ham bike deydi. Ba'zi holatlarda velosiped, mototsikl bike bo'lib keladi. Says Rox. Rox dedi. Demak, u yangi velosiped sotib olishni xohlaydi, dedi Rox. Oh, I see. Ah, tushunarli. I see degani tushunarli degani. I see tushunarli. Juda ko'p ishlatiladi bu. Gran thinks for a minute. Gran thinks for a minute. Buvisi think o'ylamoq, o'yladi, for a minute. Bir zum. For a minute. For uchun, minute minut degani, lekin for a minute bu bir mana shu holatda bitta keladi, bitta kelganda o'sha bir zum bo'ladi, bir daqiqa, bir daqiqaga o'yladi. Aytishimiz mumkin. Buvisi bir daqiqa o'yladi. Then so'ngra, keyin, she says dedi. I know. Bilaman. Xo'p, mana endi sizlarga bermoqchi bo'lgan vazifamga ham yetib keldik. Mana siz hozir tarjima qilishingiz kerak mana shu gapni. Gap: bu ayolning o'g'li mening akamning do'sti. Shuni kommentariyada yozib qoldiring. Biz mana shuga oid, mana shu gapni tarjima qilganingizda ishlatadigan grammatikani hikoyada juda ko'p ishlatdik, juda ham ko'p tarjima qildik hikoyada, juda ko'p uchradi avvalgi hikoyalarimizda. Demak, mana shuni siz kommentda albatta tarjima qilib qoldiring. Men kommentlaringizni o'qiyman. To'g'ri tarjima qilganlarga albatta mendan like. Xo'p, mana do'stlar, mana shu bugungi video darsligimizning oxiri edi. Umid qilamanki, bu sizlarga yoqdi. Agar yoqqan bo'lsa, like bosishni unutmang. Yoqmagan bo'lsa, doimgidek dislike bossangiz ham bo'ladi. Xo'p, kanalga yangi bo'lsangiz, qo'shilishni unutmang. E'tiboringiz uchun rahmat. Hey, what's up everyone? Mana bugun hikoyamizni ikkinchi qismini tarjima qilishdan boshlaymiz. Xo'p, o'tgan safar to'xtagan joyimiz mana bu yerda. Gran thinks for a minute, then she says, "I know." Xo'p, Billy bola, ya'ni hikoyadagi bola velosiped sotib olmoqchi edi. Unga qanday qilib pul topsam bo'ladi, buvisidan so'radi va buvisi men bilaman deb javob berdi. Mana shu joyda to'xtagan edik. Endi bugun yana ikkita page tarjima qilamiz. Xo'p, hikoyani tarjima qilishni boshlashdan oldin sizlarga bitta vazifa bermoqchiman. Ya'ni bu vazifa mana shu hikoyani birinchi qismiga bog'liq. Hikoyani birinchi qismida pul ishlab topmoq degan iborani Ishlatilgan ana shu birinchi qismida siz o'sha iborani hozir eslab, lekin videoni imkon qadar videoga qaytib bormang yoki lug'atdan foydalanmagan holatda eslashga harakat qiling. Pul ishlab topmoq so'zini va o'sha iborani, pul ishlab topmoq so'zi iborasini eslab, mana shu gapni ingliz tiliga tarjima qiling. Men ko'p pul ishlab topishni xohlayman. Hozir videoni to'xtatib, o'sha mana shu gapni o'sha iboradan foydalanib kommentga yozing. Men ozgina kutib turaman. Xo'p, yozib bo'lgan bo'lsangiz, qani, boshladik. Yana o'qib chiqaman ikkita pageni, siz diqqat bilan tinglang va birga tarjima qilib boramiz. "What?" asks Billy. "A magazine called Palace is on the table. Gran opens it. 'Look,' she says. 'There is a competition here. And the first prize is £500.' Billy looks at the magazine. 'Send us a photo of you and the Queen together,' he reads. 'Together?' says Rox. Billy looks at Gran. 'But I don't understand,' he says. 'How do people know where the Queen's going to be?'" "That's easy," says Gran. "It tells you every week in the magazine." She turns to page 67 of Palace. "Look, here we are. Tomorrow she's going to a horse show near here. On Wednesday she's going to see a film. And on Friday she's going to open a new hospital." Billy looks at Rox. "What do you think?" he asks. Rox smiles. "I think you can buy two new bikes for £500," she says. Xo'p, mana endi tarjima qilamiz. "What?" Nima? Asks Billy. Ask so'ramoq, demak, Billy so'radi. Nima deb so'rayapti Billy. "A magazine called Palace is on the table." Magazine degani jurnal, jurnal degani, a magazine jurnal, called Palace. Palace deb nomlangan. Called degani nomlangan, atalgan degani. Called Palace. Xo'p, Palace deb atalgan jurnal is on the table. On the table stol ustida, table stol, on ustida, on the table stol ustida. Gran opens it. Gran buvisi opens it. Uni ochdi. Gran opens it. Buvisi uni ochdi. "Look." Qara. She says. U dedi. "There is a competition here." There is a competition here. There is bor, competition. A competition. Xo'p, competition degani musobaqa degani, musobaqa, bellashuv. Here, competition here. Demak, shu yerda musobaqa bor. Competition here. There is a competition here. Shu yerda musobaqa bor. And va, the first prize is £500. The first degani birinchi degani. The first prize, the first prize, prize degani o'sha priz anaqasi, sovg'asi, sovg'a, priz, sovg'a, biror nimada yutib olinadigan sovg'a. O'zbek tilida agar o'sha aynan sovg'a so'ziga to'g'ri kelsa, shunaqa musobaqada yutib olinadigan prizi bo'ladi, sovg'asi. The first prize, birinchi sovg'a, is £500. Mana bu pound, UK, ya'ni United Kingdomni pul birligini belgisi, pound pul birligi. £500, 500, 500 pound, 500 pound. Pound adashmasam o'zbek tilida bizda funt bo'lsa kerak, funtga to'g'ri keladi. O'zbek tilida funt deb atasak kerak biz poundni. Xullas, mana shu pound UK ni pul birligi. Billy looks at the magazine. Billy looks at ga qaradi, the magazine. Magazinga qaradi, ya'ni jurnalga, magazine. Jurnalga qaradi. "Send us a photo of you." Send us a photo of you. Send jo'natmoq, us degani bizni, bizga degani, us. Us degani bizga degani. A photo of you. A photo of you, rasm, of you sening. Demak, bizga o'zingning rasmingni jo'nat deyapti. And the queen together. And the queen together. Ha, mana va queen o'sha qirolicha, qirolichani, qirolicha bilan birga, together, together degani birga degani, birga, together. Endi gapni to'liq tarjima qilsak, "Send us a photo of you and the queen together." Xo'p, O'zingni va qirolicha, o'zing va qirolicha bilan birga rasmingni jo'nat. He reads. U o'qidi. He reads. U o'qidi. "Together?" Birga? Says Rox. Rox dedi. Billy looks at Gran. Billy buvisiga qaradi. Look at ga qaramoq, Gran buvisi, buvisiga qaradi. "But I don't understand. But I don't understand." Lekin, but I don't understand. Tushunmadim. Lekin tushunmadim. He says, u dedi. "How do people know where the queen's going to be? How do people know where the queen's going to be?" How qanday, do people know? Know bilmoq, people odamlar, demak, qanday qilib odamlar biladi? How do people know? Qanday qilib odamlar biladi? Where the queen's going to be? Qayerda qirolicha is going to be bo'lishini deyapti. Be going to be, be going to odatda o'sha futureni nazarda tutiladi. Future simple, ya'ni kelasi zamon nazarda tutiladi. Endi bu yerda tarjimasi odamlar qirolicha qayerda bo'lishini qanday qilib biladi deyapti. Murakkab gap bu. Xo'p, going to be, where the queen's going to be. Demak, queenni qayerda bo'lishini odamlar qayerdan biladi deyapti. Xo'p. "That's easy," says Gran. That's easy. Easy degani oson degani, that o'sha, and that's easy bu oson, says Gran. Buvisi dedi. "It tells you every week in the magazine. It tells you every week in the magazine." Demak, it degani u degani, it bu yerda it deganda magazinni, ya'ni jurnalni nazarda tutyapti. Demak, jurnal aytadi, tell aytmoq, you tell you senga aytadi, every week. Every har degani har bir, week degani hafta, every week har hafta. Demak, u, ya'ni jurnal senga har hafta aytadi in the magazine. Endi gapni to'liq tarjima qilsak, in the magazine degani jurnalda, in ichida, demak jurnalda aytadi. Jurnalda har hafta buni aytadi demoqchi. Jurnalda buni har hafta aytadi. Ya'ni queenni, qirolichani qayerda bo'lishini. She turns to page 67 of Palace. She turns to page 67 of Palace. Turn degani burmoq, burilmoq deb degan tarjimasi bor edi. Avvalgi hikoyalarda tarjima qildik. Xo'p, turnni turn page, turn to page yoki turn page yoki turn to page degani qaysidir sahifaga o'tmoq. Qaysidir sahifaga o'tmoq. Page o'sha sahifa degani, turn to page qaysidir o'sha sahifaga o'tmoq. She turns, u bordi yoki o'tdi, to page 67. 67-sahifaga o'tdi. 67-sahifa nimani 67-sahifasi? Of Palace'ning, of Palace, ya'ni Palace jurnalining 67-sahifasiga o'tdi. Aytgancha, Palace degani bu o'zbek tilida, oy, o'zbekchasi esimdan chiqdi. Palace o'sha queen yashaydigan, qirolicha yashaydigan joyi Palace. Palace o'zbekchada nima deymiz? Qasr. Qasr deyiladi o'zbekchada, manimcha, qasr. O'sha qasr degani, endi Palace bu yerda qasr emas, shunchaki jurnali nomi. Look. Qara. Here we are. Here we are. O mana shu juda ham ko'p ishlatiladigan ajoyib ibora. Here we are degani mana keldik degani. Here we are. Misol uchun, aytaylik, birga kimdir biror joyga olib ketayotgan bo'lsangiz, aytaylik, kinoteatrga ketyapsiz yoki biror joyga ketyapsizda, yoningizdagi odam misol uchun bilmaydi aniq yo'lni. U so'rashi mumkin, yetib keldikmi, yetib keldikmi deb yo'lda so'raydi, yo'q, yo'q deyishingiz mumkin. Keyin yetib kelganingizda shunday kelasizda, aytishingiz mumkin, mana keldik deb aytsangiz, here we are, here we are, mana keldik degan ma'noda. Endi bu yerda biror joyga kelish emas, balki o'sha sahifaga yetib keldik degan ma'noda kelyapti. Here we are, qara, mana keldik. Ya'ni 67-sahifaga keldik. "Tomorrow she's going to a horse show near here." Tomorrow, tomorrow ertaga, she's going to a horse show near here. U going, u boryapti, u boradi. U boryapti yoki to a horse show. Horse show bu otlar shousi. Near here. Near degani yoki near amerikanchada, near here yoki near here shu yerga yaqin joy, shu yerga yaqin joy degani yoki shu yerga yaqin joyda. Demak, u ertaga mana shu yerga yaqin joydagi Otlar shousiga boradi, boryapti yoki. On Wednesday she's going to see a film. On Wednesday, hafta kunlari bilan on ishlatiladi, on ustida degani, hafta kunlari bilan on Wednesday bo'lganda, demak, bu chorshanba kuni. Chorshanba kunida she's going to see a film. She's going to see a film. To see a film, go to see a film degani kinoteatrga borib kino ko'rishni, kino ko'rilganda mana shunda see a film bo'ladi, go to see a film. Lekin odatda uyda ko'rsangiz, watch a film bo'ladi. Lekin kinoteatrga borib ko'rsangiz, see a film bo'ladi. Go to see a film. Demak, o'sha siz "I'm going to see a film" desangiz, siz kinoteatrga kino ko'rishga ketyapman degan bo'lasiz. Endi I'm going to watch a film desangiz, men kino ko'rmoqchiman uyda deysiz. Uyda deganda watch bo'ladi, demak, kinoteatrda ko'rish see bo'ladi. Xo'p, chorshanba kuni u kinoteatrda kino ko'rishga boryapti. And on Friday she's going to open a new hospital. And va, on Friday, Friday juma kuni, juma kunida she's going to open a new hospital. U she's going to, going to kelasi zamonni anglatadi. She's going to open, u ochadi, u ochyapti, a new hospital. New hospital, hospital shifoxona degani. U yangi shifoxona ochadi. Shifoxona ochyapti. Qachon? Juma kuni. Billy looks at rocks. Billy looks at rocks. Xo'p, Billy rocksga qaradi. What do you think? What do you think? What do you think degani nima deb o'ylaysan degani. What do you think? Nima deb o'ylaysan? What nima, do you think o'ylaysan. Think o'ylamoq. He asks. U so'radi. Rocks smiles. Rocks jilmaydi, smile jilmaymoq. I think you can buy two new bikes for £500, she says. I think, menimcha, you can buy, sen sotib ola olasan, sotib olishing mumkin, two new bikes. Two ikkita, new bikes, bike velosiped. Demak, sen ikkita velosiped sotib olishing mumkin for £500. 500 funtga. She says, u dedi. Xo'p, buy keyin nimadir sotib olmoqchi bo'lgan narsangiz, buy, misol uchun, buy a car for, misol uchun, bilmadim, $10,000 misol uchun. Buy a car for $10,000. 10 000 dollarga mashina sotib olmoq. Buy something for, mana buy keyin for birga keladi. For deb turib bu yog'iga narxini qo'shsangiz, mana shunchaga yoki o'sha qanchagadir sotib olishni nazarda tutgan bo'lasiz. I want to buy a car for $10,000. Men 10 000 dollarga, for 10,000, 10 000 dollarga mashina sotib olmoqchiman. Sotib olishni xohlayman. Xo'p, mana do'stlar, bugungi video darsligimizni oxiriga ham yetib keldik. Video sizga yoqqan bo'lsa, like bosishni unutmang. Agar kanalga yangi bo'lsangiz, albatta kanalga qo'shilish tugmasini bosishni ham unutmang. Xo'p, keyingi videolarda ko'rishguncha salomat bo'ling. Hey, what's up, everyone? Mana bugun hikoyamizni ikkinchi qismini tarjima qilishdan boshlaymiz. Xo'p, o'tgan safar to'xtagan joyimiz mana bu yerda. Gran thinks for a minute, then she says, "I know." Xo'p, Billy bola, ya'ni hikoyadagi bola velosiped sotib olmoqchi edi. Unga qanday qilib pul topsam bo'ladi, buvisidan so'radi va buvisi "Men bilaman" deb javob berdi. Mana shu joyda to'xtagan edik. Endi bugun yana ikkita page tarjima qilamiz. Xo'p, hikoyani tarjima qilishni boshlashdan oldin sizlarga bitta vazifa bermoqchiman. Ya'ni bu vazifa mana shu hikoyani birinchi qismiga bog'liq. Hikoyani birinchi qismida "pul ishlab topmoq" degan iborani ishlatilgan ana shu birinchi qismida. Siz o'sha iborani hozir eslab, lekin videoni imkon qadar videoga qaytib bormang yoki lug'atdan foydalanmagan holatda eslashga harakat qiling. "Pul ishlab topmoq" so'zini va o'sha iborani, "pul ishlab topmoq" so'zi yo iborasini eslab, mana shu gapni ingliz tiliga tarjima qiling. Men ko'p pul ishlab topishni xohlayman. Hozir videoni to'xtatib, o'sha mana shu gapni o'sha iboradan foydalanib kommentga yozing. Men ozgina kutib turaman. Xo'p, yozib bo'lgan bo'lsangiz, qani boshladik. Yana o'qib chiqaman ikkita pageni, siz diqqat bilan tinglang va birga tarjima qilib boramiz. "What?" asks Billy. "A magazine called Palace is on the table. Gran opens it. 'Look,' she says. 'There is a competition here. And the first prize is £500.' Billy looks at the magazine. 'Send us a photo of you and the Queen together,' he reads. 'Together?' says Rox. Billy looks at Gran. 'But I don't understand,' he says. 'How do people know where the Queen's going to be?' 'That's easy,' says Gran. 'It tells you every week in the magazine.' She turns to page 67 of Palace. 'Look, here we are. Tomorrow she's going to a horse show near here. On Wednesday she's going to see a film. And on Friday she's going to open a new hospital.' Billy looks at Rox. 'What do you think?' he asks. Rox smiles. 'I think you can buy two new bikes for £500,' she says." Xo'p, mana endi tarjima qilamiz. "What?" Nima? Asks Billy. Ask so'ramoq, demak, Billy so'radi. Nima deb so'rayapti Billy. "A magazine called Palace is on the table." Magazine degani jurnal, jurnal degani a magazine, jurnal, called Palace. Palace deb nomlangan. Called degani nomlangan, atalgan degani. Called Palace. Xo'p, Palace deb atalgan jurnal is on the table. On the table stol ustida, table stol, on ustida, on the table stol ustida. Gran opens it. Gran buvisi opens it. Uni ochdi. Gran opens it. Buvisi uni ochdi. 'Look.' Qara. She says. U dedi. 'There is a competition here.' There is a competition here. There is bor competition. A competition. Xo'p, competition degani musobaqa degani. Musobaqa, bellashuv. Here, competition here. Demak, shu yerda musobaqa bor. Competition here. There is a competition here. Shu yerda musobaqa bor. And va the first prize is £500. The first degani birinchi degani. The first prize, the first prize, prize degani o'sha priz anaqasi, sovg'asi, sovg'a, priz, sovg'a, biror nimada yutib olinadigan sovg'a. O'zbek tilida agar o'sha aynan sovg'a so'ziga to'g'ri kelsa, shunaqa musobaqada yutib olinadigan prizi bo'ladi, sovg'asi. The first prize, birinchi sovg'a, is £500. Mana bu pound, UK, ya'ni United Kingdomni pul birligini belgisi, pound pul birligi. £500, 500 pound, 500 pound. Pound adashmasam o'zbek tilida bizda funt bo'lsa kerak, funtga to'g'ri keladi. O'zbek tilida funt deb atasak kerak biz poundni. Xullas, mana shu pound UKni pul birligi. Billy looks at the magazine. Billy looks at ga qaradi, the magazine. Magazinga qaradi, ya'ni jurnalga, magazine. Jurnalga qaradi. 'Send us a photo of you.' Send us a photo of you. Send jo'natmoq, us degani bizni, bizga degani us. Us degani bizga degani. A photo of you. A photo of you, rasm, of you, sening. Demak, bizga o'zingning rasmingni jo'nat deyapti. And the queen together. And the queen together. Ha, mana va queen o'sha qirolicha, qirolichani qirolicha bilan birga, together, together degani birga degani, birga, together. Endi gapni to'liq tarjima qilsak, 'Send us a photo of you and the queen together.' Xo'p, o'zingni va qirolicha, o'zing va qirolicha bilan birga rasmingni jo'nat. He reads. U o'qidi. He reads, u o'qidi. 'Together?' Birga, says Rox. Rox dedi. Billy looks at Gran. Billy buvisiga qaradi. Look at ga qaramoq, Gran buvisi, buvisiga qaradi. 'But I don't understand.' But I don't understand. Lekin, but I don't understand. Tushunmadim, lekin tushunmadim. He says, u dedi. How do people know where the queen's going to be? How do people know where the queen's going to be? How qanday, do people know? Know bilmoq, people odamlar, demak, qanday qilib odamlar biladi? How do people know? Qanday qilib odamlar biladi? Where the queen's going to be? Qayerda qirolicha is going to be bo'lishini deyapti. Be going to be, be going to odatda o'sha futureni nazarda tutiladi. Future simple, ya'ni kelasi zamon nazarda tutiladi. Endi bu yerda tarjimasi odamlar qirolicha qayerda bo'lishini qanday qilib biladi deyapti. Murakkab gap bu. Xo'p, going to be, where the queen's going to be. Demak, queenni qayerda bo'lishini odamlar qayerdan biladi deyapti. Xo'p. "That's easy," says Gran. That's easy. Easy degani oson degani, that o'sha, and that's easy bu oson, says Gran. Bu dedi. "It tells you every week in the magazine." It tells you every week in the magazine. Demak, it degani u degani, it bu yerda it deganda magazinni, ya'ni jurnalni nazarda tutyapti. Demak, jurnal aytadi, tell aytmoq, you tell you senga aytadi, every week, every har degani har bir, week degani hafta, every week har hafta. Demak, u, ya'ni jurnal senga har hafta aytadi in the magazine. Endi gapni to'liq tarjima qilsak, in the magazine degani jurnalda, in ichida, demak jurnalda aytadi. Jurnalda har hafta buni aytadi demoqchi. Jurnalda buni har hafta aytadi. Ya'ni queenni, qirolichani qayerda bo'lishini. She turns to page 67 of Palace. She turns to page 67 of Palace. Turn degani burmoq, burilmoq deb degan tarjimasi bor edi. Avvalgi hikoyalarda tarjima qildik. Xo'p, turnni turn page, turn to page yoki turn page yoki turn to page degani qaysidir sahifaga o'tmoq. Qaysidir sahifaga o'tmoq. Page o'sha sahifa degani, turn to page qaysidir o'sha sahifaga o'tmoq. She turns, u bordi yoki o'tdi, to page 67. 67-sahifaga o'tdi. 67-sahifa nimani 67-sahifasi? Of Palace'ning, of Palace, ya'ni Palace jurnalining 67-sahifasiga o'tdi. Aytgancha Palace degani bu o'zbek tilida, oy, o'zbekchasi esimdan chiqdi. Palace o'sha queen yashaydigan, qirolicha yashaydigan joyi Palace. Palace o'zbekchada nima deymiz a? Qasr. Qasr deyiladi o'zbekchada, manimcha, qasr. O'sha qasr degani, endi Palace bu yerda qasr emas, shunchaki jurnali nomi. Look. Qara. Here we are. Here we are. O mana shu juda ham ko'p ishlatiladigan ajoyib ibora. Here we are degani mana keldik degani. Here we are. Misol uchun aytaylik, birga kimdir biror joyga olib ketayotgan bo'lsangiz, aytaylik, kinoteatrga ketyapsiz yoki biror joyga ketyapsizda, yoningizdagi odam misol uchun bilmaydi aniq yo'lni. U so'rashi mumkin, yetib keldikmi, yetib keldikmi deb yo'lda so'radi, yo'q, yo'q deyishingiz mumkin. Keyin yetib kelganingizda shunday kelasizda, aytishingiz mumkin, mana keldik deb aytsangiz, here we are, here we are, mana keldik degan ma'noda. Endi bu yerda biror joyga kelish emas, balki o'sha sahifaga yetib keldik degan ma'noda kelyapti. Here we are, qara, mana keldik. Ya'ni 67-sahifaga keldik. Tomorrow she's going to a horse show near here. Tomorrow, tomorrow ertaga, she's going to a horse show near here. U going, u boryapti, u boradi. U boryapti yoki to a horse show. Horse show, horse show bu otlar shousi. Near here. Near degani yoki near amerikanchada, near here yoki near here shu yerga yaqin joy, shu yerga yaqin joy degani yoki shu yerga yaqin joyda. Demak, u ertaga mana shu yerga yaqin joydagi otlar shousiga boradi, boryapti yoki. On Wednesday she's going to see a film. On Wednesday, hafta kunlari bilan on ishlatiladi, on ustida degani, hafta kunlari bilan on Wednesday bo'lganda, demak bu chorshanba kuni. Chorshanba kunida she's going to see a film. U she's going to see a film. To see a film, go to see a film degani kinoteatrga borib kino ko'rishni, kino ko'rilganda mana shunda see a film bo'ladi. Go to see a film. Lekin odatda uyda ko'rsangiz, watch a film bo'ladi. Lekin kinoteatrga borib ko'rsangiz, see a film bo'ladi. Go to see a film. Demak, o'sha siz "I'm going to see a film" desangiz, siz kinoteatrga kino ko'rishga ketyapman degan bo'lasiz. Endi "I'm going to watch a film" desangiz, men kino ko'rmoqchiman uyda deysiz. Uyda deganda watch bo'ladi, demak, kinoteatrda ko'rish see bo'ladi. Xo'p, chorshanba kuni u kinoteatrda kino ko'rishga boryapti. And on Friday she's going to open a new hospital. And va, on Friday, Friday juma kuni, juma kunida, she's going to open a new hospital. U she's going to, going to kelasi zamonni anglatadi. She's going to open, u ochadi, u ochyapti, a new hospital. New hospital, hospital shifoxona degani. U yangi shifoxona ochadi. Shifoxona ochyapti. Qachon? Juma kuni. Billy looks at rocks. Billy looks at rocks. Xo'p, Billy rocksga qaradi. What do you think? What do you think? What do you think degani nima deb o'ylaysan degani. What do you think? Nima deb o'ylaysan? What nima, do you think o'ylaysan. Think o'ylamoq. He asks. U so'radi. Rocks smiles. Rocks jilmaydi. Smile jilmaymoq. I think you can buy two new bikes for £500, she says. I think, menimcha, you can buy, sen sotib ola olasan, sotib olishing mumkin, two new bikes. Two ikkita, new bikes, bike velosiped. Demak, sen ikkita velosiped sotib olishing mumkin for £500. 500 funtga. She says, u dedi. Xo'p, buy keyin nimadir o'sha sotib olmoqchi bo'lgan narsangiz, buy, misol uchun, buy a car for, misol uchun, bilmadim, $10,000 misol uchun. Buy a car for $10,000. 10 000 dollarga mashina sotib olmoq. Buy something for, mana buy keyin for birga keladi. For deb turib bu yog'iga narxini qo'shsangiz, mana shunchaga yoki o'sha qanchagadir sotib olishni nazarda tutgan bo'lasiz. I want to buy a car for $10,000. Men 10 000 dollarga, for 10,000, 10 000 dollarga mashina sotib olmoqchiman. Sotib olishni xohlayman. Xo'p, mana do'stlar, bugungi video darsligimizni oxiriga ham yetib keldik. Video sizga yoqqan bo'lsa, like bosishni unutmang. Agar kanalga yangi bo'lsangiz, albatta kanalga qo'shilish tugmasini bosishni ham unutmang. Xo'p, keyingi videolarda ko'rishguncha salomat bo'ling. Hi everyone. Mana bugun IELTS reading tarjimasiga oid darsligimizni yana davom ettiramiz. Xo'p, o'tgan safar birinchi marta IELTS ga oid video darslik chiqardim va bu sizlarga ma'qul kelganini kommentingizdan va videoga bosgan layklaringizdan ko'rdim va shu xulosaga keldimki, demak, bu turdagi videolar ham sizlarga ma'qul keladi va foydali bo'lyapti. Xo'p, demak, bundan buyog'iga IELTS ga oid ham video darsliklar chiqarib boraman. Lekin bu bilan faqatgina IELTS ga oid video darsliklar chiqaraman degani emas, balki bu kanal hamma darajadagi ingliz tili o'rganuvchilar uchun bo'ladi. Xo'p, qani bo'lmasa, tarjima qilishni boshladik. O'tgan safargi hikoya davom ettiramiz. Shuni o'tgan safar tugamagan edi. Ya'ni o'sha bitta Saunders degan odam grocery store ga yangilik, ya'ni grocery storeda qanaqadir innovatsiya qilgani haqida edi. Xo'p, davom ettiramiz. So, in 1902 he moved to Memphis, where he developed his concept to form a grocery wholesale cooperative and a full-service grocery store. So, shunday qilib yoki demak, in 1902, 1902-yilda, he moved to Memphis. Move ko'chmoq, he moved to Memphis. Move to Memphis. Memphisga ko'chib o'tdi. Move to ga ko'chib o'tmoq. Where he developed his concept. Where qayerdaki yoki where qayerdaki, he developed u rivojlantirdi yoki yo'liga qo'ydi, his concept. Xo'p, concept degani ideya, g'oya, ideyaga ma'nosi o'xshash. Concept g'oya yoki ideya. Demak, he developed his concept, u anaqasini, o'sha ideyasini, g'oyasini yo'lga qo'ydi, rivojlantirdi. To form qaysi g'oya edi? To form a grocery wholesale cooperative. To form degani o'sha create ga o'xshagan so'z, qurmoq yoki yasamoq. To form grocery wholesale cooperative. Oziq ovqat, wholesale degani ulgurji, ya'ni o'sha крупный qilib mahsulotlarni крупный qilib sotish. Grocery wholesale cooperative. Oziq ovqat ulgurji korporatsiyasi, oziq ovqat ulgurji korporatsiyasi and a full service grocery store, va to'liq xizmat ko'rsatish oziq ovqat do'koni. Demak, u 1902-yilda Memfisga ko'chib o'tdi, qayerdaki u o'sha oziq ovqat ulgurji korporatsiyasi va to'liq xizmat ko'rsatish oziq ovqat do'konini qurish g'oyasini rivojlantirdi. For his new cafeteria grocery, Saunders divided his grocery into three distinct areas. Hop, for his new cafeteria grocery, demak, for his new cafeteria grocery, bu u o'zini yangi oziq ovqat cafeteria grocery. Cafeteria grocery, bu yangi o'sha ideyasini nazarda tutyapti. O'zi kafeteriya degani bizda, hop, maktablarda, hop, qayerda bo'ladi, o'zi nima o'zbek tilida bilan bufet bo'ladi, xullas. Kafeteriya, bufet. Cafeteria grocery deganda, demak, xullas, o'sha yangi oziq ovqat do'konini nazarda tutyapti. Kafeteriyani o'zini asli ma'nosi o'sha bufet, bufetga to'g'ri keladi. For his new cafeteria grocery. Kafeteriyaga o'xshash demoqchida, bu grocery store'ni yangi ideyasi shunga o'xshash demoqchi. Demak, u yangi oziq ovqat anaqasi do'koni uchun do'konini yoki Saunders divided his groceries into three distinct areas. Demak, Saunders divided deyapti. Divide bo'lmoq, his grocery store, u oziq ovqat do'konini bo'ldi into three distinct areas, into three distinct areas. Distinct degani bir biriga o'xshamas, o'xshamagan degani, har xil degani distinct. Area o'sha hudud yoki territoriyaga o'xshash so'z. Demak, Saunders nima qildi? Oziq ovqat do'konini uch xil bir biriga o'xshamagan, ya'ni har xil anaqalarga, hududlarga, territoriyalarga bo'ldi. Divide into degani ga bo'lmoq. Divide into three distinct areas. Xo'p, birinchisi, one, a front lobby forming an entrance and exit and checkouts at the front. Xo'p. Demak, birinchisi a front lobby. Lobby degani koridor, lobby koridor. O'zbek tilida bilmadim koridor nima bo'lishini. Xo'p, a front lobby oldi, ya'ni kiraverishdagi o'sha kirish anaqasi oldidagi koridor. Forming, ya'ni o'sha tashkil qilgan demoqchi, an entrance and exit and checkouts at the front. Demak, oldida, at the front, front old taraf nazarda tutiladi, oldi degani front, at the front oldida, checkout, ya'ni o'sha kassa, to'lab chiqib ketish joyi checkout, to'lab olgan narsangizni to'lov qilish joyi checkout, and exit chiqish, entrance kirish. Demak, birinchi qism oldi koridor, oldi koridor, qaysi oldi koridor? Oldi koridor tashkil qilgan o'sha kirishni, chiqishni va mahsulotlarga to'lash joyini at the front, oldi tarafida. Ikkinchisi, second, a sales department which was specially designed to allow customers to roam the aisles and select their own groceries. Xo'p, ikkinchisi, demak, a sales department. A sales department bu savdo bo'limi, department bo'lim, sales bu savdo degani, sales department savdo bo'limi, which was specially designed to allow customers. Which was qaysiki, specially designed. Designed degani, demak, dizayn qilingan. Specially designed aynan именно dizayn qilingan, to allow customers to roam. Demak, to allow ruxsat bermoq, customers to roam. Roam degani move ga o'xshagan so'z. Move around yoki walk around, u yoq bu yoqqa yurmoq. To allow customers to roam the aisles. Demak, aisle degani aisle bu ham koridor degani aisle, aisle ham yo'lak, yurish joyi, yo'lak, aisle o'sha do'kondagi yo'lak aytyapti. Demak, birinchisi savdo bo'limi, qaysiki mijozlarni, customers mijozlarni o'sha yo'laklarda yurishiga imkon qilib beradigan yoki allows ruxsat bermoq degani o'zbek tiliga tarjima qilsa, demak, imkon yaratib beradigan bo'ladi. Bu yerda mana shu gapga shu to'g'ri kelyapti. Mijozlarni yo'laklarda yurishiga, yo'laklarda o'sha bemalol yurishiga dizayn qilingan. And select their own groceries. Select, choose bilan bir xil, tanlamoq degani. Their own groceries, o'zlarini oziq ovqatlarini. Groceries, oziq ovqat. Removing unnecessary clerks, removing unnecessary clerks, creating elaborate, creating elaborate aisle displays and rearranging the store to force customers to view all of the merchandise. And over the shelving and cabinet units of sales department were galleries where supervisors were allowed to keep an eye on the customers while not disturbing them. Xo'p, juda uzun gap ekan. Xo'p, mayli, qani, qismlarga bo'lamiz. Removing unnecessary clerks. Remove degani, remove, o'chirib tashlash, olib tashlash, remove. Delete ga o'xshagan. Xo'p, removing unnecessary clerks, unnecessary, keraksiz, clerks, ishchilar, o'sha do'kon ishchilari. Demak, do'kon keraksiz, ortiqcha do'kon ishchilarini olib tashlab, creating elaborate aisle displays. Elaborate degani puxta ishlangan degani. Elaborate, puxta ishlangan, juda ham haligi yaxshilab qilingan. Create, yaratmoq, creating elaborate aisle displays. Aisle, yo'lak degani, display degani o'zi ko'rsatmoq degani, display, displayga chiqarish, display. Misol uchun, kompyuteringiz ekrani ham display bo'ladi. Kompyuteringiz ekranida nimadir chiqishi o'sha display bo'ladi. Xuddi shunga o'xshagan aisle displays, aisle displays, ya'ni har xil o'sha yo'laklar aniq aniq qilingan, chiroyli qilib, puxta, elaborate, puxta o'ylangan, judayam yaxshilab, demak, yasalgan, qilingan yo'lak displaylari. O'zbek tilida bilmadim displayni nima bo'lishini, lekin xullas, o'sha display degani showga o'xshagan so'z, show, ko'rsatmoq boru, show. Xo'p, and rearranging the store to force customers to view all of the merchandise. And, va, rearrange degani arrange, to'g'irlamoq, tartibga solmoq degani o'zi arrange. Rearrange degani qaytadan to'g'irlamoq, qaytadan tartibga solmoq. Qaytadan to'g'irlab, the store, nimani? Storeni qaytadan to'g'irlab, to force, force, majburlamoq ma'nosida kelyapti bu yerda, to force customers to view all of the merchandise. Demak, mijozlarni barcha tovarlarni, merchandise, tovar degani, barcha tovarlarni ko'rishga, barcha tovarlarni, demak, ko'rishga, tomosha qilishga yoki ko'rishga majburlab, majburlaydigan deyapti. Demak, storeni shunaqa qilib qaytadan rearrange qilibdi, tartibga solibdi. Qanaqa qilib tartibga solibdi? Mijozlar barcha tovarlarni ko'rishiga majburlaydigan qilib. View degani ko'rish, view all of the merchandise, all of the merchandise, tovarlarni barchasini. And over the shelving and cabinets, and over the shelving and cabinets. Xo'p, oh, o'tgan safargi so'z yana shelf, shelf. O'tgan safar ham shelf chiqdi-yu, shelf. Ya'ni mahsulotlar turadigan, o'sha do'konga kirganingizda mahsulotlarni taxlab taxlab qo'yadigan joy shelf bo'ladi. Ko'plikda shelves, shelves bo'ladi. Xullas, o'sha narsa shelf bo'ladi. Mana shu narsa. Over the shelving, demak, o'sha tepasida deyapti, o'sha joyi shelf tepasida, and cabinets units of sales department, va savdo bo'limini kabinet qismlari, savdo bo'limini kabinet qismlari va o'sha shelflarni tepasi were, deyapti, galleries where supervisors were allowed to keep an eye on the customers while not disturbing them. Xo'p, o'shani tepasi, kabinet, o'sha joy, mana shu ikkita shelf bilan savdo bo'limi kabinetlari qismini tepasi galereya ekan. Galleries, galereyalar, where, qayerdaki, supervisors, supervisors degani nazoratchi degani, supervisor, nazoratchi, supervisors were allowed to keep an eye, allowed, o'sha ruxsat berilgan yoki imkoniyat qilib berilgan, were allowed yoki ruxsat berilgan, kuzatuvchilarga, o'sha nazoratchilarga ruxsat berilgan. Nimaga ruxsat berilgan deyapti? To keep an eye on the customers. Keep an eye on somebody degani, keep an eye on, bu kuzatish degani, qarab turish degan ma'noda biror mana. Misol uchun, keep an eye on o'sha customers, bu yerda ya'ni mijozlarni kuzatib turyapti, mijozlar nima qilyapti, nimaliga e'tibor beryapti. Misol uchun, tovarlarni, hop, endi qo'pol qilib aytganda, o'g'irlab olmayaptimi, shunga o'xshagan joy ekan, galereya ekan. O'sha nazoratchilar kuzatib turadi. Keep an eye on customers, mijozlarda. Ko'z quloq bo'lib turish. Keep an eye on customers. Shu mijozlarga ko'z quloq bo'lib turish. O'zbek tilida chiroyli qilib aytganda. Xo'p, while not disturbing them. While not disturbing them. Disturb degani bezovta qilmoq. While not disturbing them, bu endi ularni narsa qilmasdan, bezovta qilmagan holatda demoqchi. Xo'p, davom etamiz. And another section of his store, uchinchisi, third, and another section of his store is the room only allowed for the clerks, which was called the stock room or storage room, where large refrigerators were situated to keep fresh products from being perishable. Xo'p, uchinchisi deyapti, uchinchisi va, and, va, another section, boshqa section, section bilasiz buni IELTS stamp readingda one section one, section two, section ham qismga o'xshagan so'z, qism bilan deyarli o'xshash ma'nosi. Qism, boshqa qismi, of his store, u do'konini boshqa qismi, is the room only allowed for the clerks. Demak, do'konini boshqa qismi faqatgina o'sha do'kon ishchilariga ruxsat berilgan xona edi. Was called the stock room. O'sha xona qanaqa qilingan, nima deb atalgan? Called, atalgan degani, the stock room yoki storage room. Stock room, storage room, bu o'sha omborxona. Do'konini boshqa qismi bu faqatgina do'kon ishchilari uchun ruxsat berilgan xona. Nomi nima edi? Nomi o'sha omborxona. Where, qayerdaki, large refrigerators were situated. Qayerdaki large, katta, refrigerator, refrigerator bu холодильник degani, muzlatgich. Refrigerators were situated. Situated degani locatedga o'xshagan so'z. Situated, located, ya'ni joylashgan yoki o'rnashgan. Katta холодильник lar, katta muzlatgichlar o'rnashgan. Qayerdaki katta холодильник lar o'rnashgan. Demak, bu omborxona haqida gap ketyapti. To keep fresh products from being perishable. Keep, saqlamoq degani, fresh products, fresh yangi, products yangi mahsulotlarni, from being perishable. Perishable o'sha eskirib qolish. Oziq-ovqat yoki qanaqadir mahsulotlar eskirib qolsa, eskirib qolishi o'sha perishable bo'ladi. Perishable. Demak, mahsulotlarni eskirib qolishidan saqlaydigan muzlatgichlar ekan bular. The new format allowed multiple customers to shop at the same time and led to the previously unknown phenomenon of impulse shopping. Aha. The new format, yangi o'sha ko'rinish, yangicha format, allowed multiple customers, allowed ruxsat berdi, imkoniyat yaratib berdi, multiple customers, multiple degani ko'p degani, bu ham multiple, ko'pgina mijozlarni, to shop at the same time. Shop degani o'sha bozor qilish, sotib olish. To shop at the same time, at the same time, bir vaqtni o'zida. Demak, yangi format ruxsat ko'pgina mijozlarni bir vaqtni o'zida o'sha shop qilishga, ya'ni bozorlik qilishga imkoniyat yaratib berdi. And, va, led to the previously unknown phenomenon of impulse shopping. Va led to degani lead to, o'tgan zamon shakli, led to, ga sababchi bo'lmoq ma'nosida kelyapti bu yerda. Ga sabab bo'ldi previously unknown. Previously degani avval, avvaldan, unknown, unknown, known degani bilingan, unknown o'sha bilingani teskarisi bilinmagan bo'ladimi, shunaqa eshitilmagan, hech kim bilmagan bu ma'nosida kelyapti. Avval eshitilmagan, avval bilinmagan phenomenon. Phenomenon degani voqea, hodisa degani. Odatda o'sha ko'z ko'rib, quloq eshitmagan voqea, hodisa phenomenon bo'ladi. Phenomenon of impulse shopping. Impulse shopping, mana shu impulse shopping hodisasiga oldin, avval bilinmagan impulse shopping hodisasiga sabab bo'ldi. Endi impulse shopping nima degani? Impulse shopping bu judayam uh,